Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala şerefil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Vessabikunel evvelun minel muhacirine vel ansar. Vellezine ettebauhum bi ihsan radiyallahu anhum ve radu anhum. Ve a'adda lehum cennatin tecrim tahtihal enhar. Halidine fiha ebede. Zalikel favzul azim. Muhojir va ansorlarning birinchi peshqadamlari va ularga chiroyli amallar bilan ergashgan zotlar Alloh ulardan rozi bo'ldi. Ular ham bundan rozi bo'ldilar. Yana Alloh ular uchun ostidan daryolar oqib turadigan, ular abadiy qoladigan jannatlarni tayyorlab qo'ydi. Mana shu buyuk baxtdir. Bu oyatlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga birinchilardan bo'lib iymon keltirgan muhojirlar hamda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinai Munavvaraga hijrat qilib borganlarida u zotni qabul qilib, u zotga yordam bo'lgan ansorlar xususida nozil bo'ldi. Bu oyatlar sahobai kiromlar haqida nozil bo'ldi. Iymon keltirgan kishilarning ichida birinchilardan bo'lganlar bu albatta xulofai roshidinlar. Alloh taolo Makka mukarramani fath qilinguniga qadar iymon keltirgan kishilarning darajasi oliy bo'lishligini boshqa bir oyatda marhamat qilib aytadi. Sizlardan Makka fath bo'lishidan ilgari infoq ihson qilgan va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birga qarshi urushgan kishilar Makka fathidan keyin infoq ihson qilgan kishilar bilan barobar bo'lmas. Ular keyin infoq ihson qilgan va urushgan kishilardan ulug'roq martabadadirlar. Barchalarga Alloh go'zal oqibat, jannatni va'da qilgandir. Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardordir. Sahobai kiromlar Alloh taoloning Muhammad sollallohu alayhi vasallamni suhbatdoshi bo'lishi uchun tanlab olgan kishilar. Bu zotlar boshqa anbiyo va rasullarga ergashgan kishilarning atvo ergashuvchilardan shubhasiz oliy bo'lgan kishilar. Alloh taolo bu kishilarni Rasulullohning suhbatida bo'lishliklarini, birinchilardan iymon keltirib, dini islomni insoniyatga tarqatishlikdagi sharafga yetishligini Alloh taolo o'zi ixtiyor qildi. Ibn Umar roziyallohu anhu aytadilar, Rasulullohning sahobalari bu ummat ichida yashab o'tgan mu'minlarning eng afzallari. Qalblari eng pokizasi, ilmi nihoyatda chuqur bo'lgan va takallufsiz, kamtar Alloh taoloning haqiqiy qullari, bandalari bo'lgan. Sahoba ikromlarni tarixini o'rganar ekanmiz, ular Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyingi zamonda keladigan mu'minlardan quyidagi sifatlari bilan afzal bo'lib turishadi. Birinchidan, ular rabboniy kishilar bo'lganlar. Ularning qalblari faqat Alloh taologa bog'langan. Ular Alloh taoloni o'zidan kutishgan. Allohni yaxshi ko'rdi va Alloh ham ularni yaxshi ko'rdi. Alloh taologa mushtoq edilar. Alloh taolo ularni ikrom qildi. O'zining kitobida zikr qildi ularni. Alloh taolani esladilar, Alloh ham ularni esladi. Ular hech bir o'rinda Alloh taoloning so'ziga, rasulining so'ziga ochiq isyon qilishmadi. Itoatkor bo'ldilar. Ular siz bilan bizga bir oliy namuna bo'lgan kishilar. Ular muomalasida, axloqida, tijoratida, ibodatida siz bilan bizga eng bir oliy namunani ko'rsatib berdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, biz mana shu zotlarning sunnatlariga, mana shu kishilarning yo'llariga ergashligimiz vojib bo'ladi. Uchinchidan, ular voqiqiy kishi edilar. Qanday tushunishimiz kerak? Ular farishta bo'lmagan. Ular siz bilan bizga o'xshagan odam bo'lgan. Och qolgan, qorni to'ygan, tijorat qilgan, uylangan, ekkan, o'rgan. Siz bilan bizdagi odamlar bo'lgan, faqat Alloh va Rasulini hukmi turganda hech narsani bu narsadan ustun qo'ymagan. Ular farishta bo'lmagan, ularning qo'lida mo'jizalar bo'lgan emas, siz bilan bizdagi odamlar bo'lgan. Voqiqiy bo'lgan u kishilar. So'ngra u kishilar bizga bir oliy islomni mukammal suratda o'zini hayotiga tatbiq qilib bergan ibrat bo'lgan kishilar. Bizda islom deganda faqat ma'lum bir ibodatlarni yoki ma'lum bir rasm-rusumlarni tushunamizda masjidga kelganda mavza eshitish, namoz o'qish, Ramazonda roza tutishlik, yilda bir zakot berishlik, haj, shuni islomda tushunamizda, ko'chada qilayotgan oddiy hayotimizda, yashayotgan hayotimizda mana shu narsalarda ta'sirini ko'rmaymiz. Ular masjidda qanday musulmon bo'lsalar, tijorat qilayotganda shunday musulmon edilar. Ular dehqonchilik ekin tikinida xuddi roza tutayotganda taqvo qilgandek taqvodor bo'lishgan. Ular islomda to'laligicha o'zlarini hayotda ko'rsatib bergan. Bir qismini olib, ikkinchi qismini tashlab qo'ymaganlar.
Va mana shu narsa siz bilan biz ko'p e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa. Masjidga 5 mahal yurar bir odam, lekin farzandlarini benamozligi bilan ishi yo'q. Masjidga kirayotgan yoshlarni bosh kiyim, oyoq kiyimiga e'tibor beradi, lekin qizlariga, kelinlarining kiyimiga e'tibor bermayotgan yosh o'g'illarimiz yo'q emas. Bular islomni to'laligicha ushlagan. Ular dinni oldiga o'tkazib, dunyoni orqaga tashlamagan. Va aksincha, dunyoni oldiga o'tkazib, dinni tarqib qo'ymagan. Ular ikkalasini teng barobar ushlagan. Ular Muhammadiy madrasasining eng a'lochi talabalar edilar. Ular vasatiy yo'lni tutgandilar. Bular dindacha chuqur g'ulov ham ketmaganlar va bir yo'li dinni bo'shatib ham qo'yolmaganlar. Biz o'zimizga qaraydigan bo'lsak, qattiq ushaganimiz, juda qattiq ushaganimizda og'zimizdan harom degan so'zdan boshqa so'z chiqmay qo'ygan. Harom mumkin emas, harom mumkin emas. Yoki bo'lmasa, aksincha, bir yo'li hamma qilib ruxsat berib yuborganmiz. Bo'laveradi, hech narsa emas. Dining toza bo'lsa bo'ldi, niyating to'g'ri bo'lsa bo'ldi. Bu sahobalar u tomonni ham, bu tomonni ham teng ushagan kishilar. Mana shuning uchun siz bilan bizga bu kishilar oliy ibrat, oliy namuna bo'ladilar. Shubha yo'qki, sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bu ummatining ichidagi eng afzal kishilar. Mana shu afzal kishilarning ichidagi eng afzallar shubhasiz xulofoi roshidinlar. Ularning birinchisi Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Har bir inson hayotda yashar ekan o'ziga bir ibrat namunani istaydi. Bu rus tilida mana kumir deb qo'yadi, osonroq tushunishimiz uchun. Ya'ni bu shunday odamki, shu odamga o'xshash degan inson harakat qiladi. Yurish-turishida, kiyimida, yoshlar qaraydigan bo'lsangiz, gapirishlarimizda, qo'llarimizda, harakatlarida kimlarga o'xshashga harakat qilyapmiz? Bizga ibrat bo'ladigan, namuna bo'ladigan kishilarni tanimaganligimiz uchun kimlarga taqlid qilib, kimlarga o'xshashga harakat qilyapmiz? Bizga ibrat Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va u zotning sahobalari va xulofolar. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Bu kishi Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan keyingi musulmonlarning imomi. Ismi Rasulullohning ismidan keyin zikr qilinadigan, tunlari bedor, kunduzlari ro'zador bo'lgan, qiyomat kunida xotirjam holatda Allohning huzurida turadigan va fathgacha moli dunyosini sarflagan zot Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Bu zot Allohning roziligi yo'lida infoq ihson qilib, taqvo qilgan hamda Rasululloh olib kelgan narsani tasdiqlagan hamda o'zini pokdomon bo'lib, moli davlatini yaxshilik yo'lida sarf qilgan, do'zoxdan uzoq qilingan taqvodor zot Alloh huzurida zimmasida biror kimsaga qaytariladigan ne'mat yo'q bo'lgan, o'tkazib qo'ygan yaxshiligini minnat qilmaydigan, faqat eng oliy zot bo'lmish Parvardigorning yuzini izlab moli davlatini sarf qilgan va qiyomat kuni bo'y yaqin bo'lganda jannatning xushxabarini oladigan Allohga suyangan Rasulullohning do'sti Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Bu zot kim? Alloh va Rasulining da'vatiga labbay degan, dunyodan qo'lini yuvib, oxiratga rag'bat qilgan, Sayyidul olamining haqiqiy do'sti bo'lgan, islom oqsoqoli, hidoyat imomi va bu ummatning eng siddiqchisi Abu Bakr roziyallohu anhu. Bu zot haqida Alloh taolo mahzun bo'lmang, albatta Alloh biz bilan birgadir degan oyat nozil qildi. Bu zot o'zidan keyingi xalifalarni qiyin ahvolga tashlab qo'ygan, jannatning 8 eshigidan xohlaganidan kiring deyiladigan kishi. Bu zot Qur'onni birinchi bo'lib jamlagan, Allohga suyanuvchi bo'lgan, Robbisidan rozi, Robbisidan qo'rquvchi bo'lgan Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Bu zot haqni tasdiqlagan, ummatga eng rahimdil bo'lgan, payg'ambar va anbiyolardan keyin Muhammad alayhisalom ummatidan jannatga birinchi bo'lib kiradigan kishi Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Bu zot muhojir va ansorlarning oqsoqoli, islom Muhammadiya madrasasining eng oliy talabasi, Siddiq, Rafiq, Raqiq, Shafiq, Atiq bo'lgan Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Bu zot iymon, yuksaklik, omonatdorlik, fidoilik borasida qiyomatgacha keladigan musulmonlarning eng oliy namunasidir. Bu zotning kimligini tanishligimiz uchun. Bu zot haqida Rasulullohning bitta hadis kifoya qiladi. Ma watiyal arda ba'dal anbiya khayrun min Abi Bakr. Payg'ambarlardan keyin yer yuzini bosgan eng afzal inson dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, bu Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Payg'ambarlar anbiyolarni Alloh taolo o'zi tanlab oladi. Ularga hech kim barobar bo'la olmaydi, lekin siz bilan menga o'xshagan oddiy insonlar ichidagi eng mukammali Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Biz bu kishini taniymizmi?
Bu kişinin kaysi bir siz bilan biz bilmagan sırrı odam bolalarning ichidagi eng mufazzali bo'lishiga sabab bo'ldi. Iymoni qanday edi? Sidiqi qanday edi? Pokligi, yuksakligi, kamtarligi, muhabbati, vafosi, Robbisini ulug'lashligi, Alloh yo'lida saxovatli bo'lishligi qanday edi? Bu zotning ustida biror-bir shubhani ko'rganmizmi? Bu zot yolg'on gapirganini, xiyonat qilganini, aldaganini, o'g'irlaganini yoki boshqa bir ma'siyat ish qilganini bilamizmi? Biz bu zotni tanaymizmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Mendan keyin xulofoi roshidin al-mahdiyinlarni sunnatini ushlanglar, og'iz ishlaringlar bilan mahkam osilinglar. Mana shular to'g'ri yo'lda" deganlar. Rasululloh bu kishilarga ergashishligimizga buyurganlar. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Bu kishining o'zining ismlari Abdulloh ibn Usmon. Otasining ismi Usmon bo'lgan, o'zining ismi islomgacha Abdul Ka'b bo'lgan. Abdul Ka'b İmonga kelganlaridan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishini Abdulloh deb nomladilar. Demak, u kishining ismlari, to'liq ismlari Abdulloh ibn Usmon, ibn Amr, ibn Ka'b, ibn Sa'd, ibn Tim, ibn Murra, ibn Lu'ay, ibn Ghalib, ibn Fihr at-Taymi al-Qurashiy. Nabi sollallohu alayhi vasallam bilan nasl nasablari Murraga yetganda tutashadi. Onasining ismi Ummul Khoyr, Sulama binti Sahr binti Ka'b ibn Sa'd İbn Tim İbn Murra. Bu kişinin künyeleri Abu Bakr. Lakabları ise bir kança Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem koygan ve sahabalar etken lakabları bo'lgan. Bularını en maşkuru As-Siddiq. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem İsra ve Miraj vakıyasından katip gelerkenler Kureyş'ke bir keçede Baytul Maqdis'ke borib kelganligini haberini aittiler. Quraysh albatta buni tasdiqlamadi. Hattoki ba'zi bir iymoni bor musulmon kishilar ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlaridan shubha qilishib qoldi. Shunda ba'zi bir kishilar Abu Bakr bu so'zni eshitmaganligini bilib, Abu Bakrning oldiga borishida, mana Muhammad bilan Abu Bakrning o'rtasini buzib qo'yishlikka endi bitta sabab paydo bo'ldi. Ya'ni kim tasdiqlaydi bir kechada Baytul Maqdisga borib kelishligini? Shunda kelishdi-da, "Ey Abu Bakr, bu kishidagi bo'lgan Rasulullohga bo'lgan iymonni ko'raylik. Eshitdingizmi birodaringizni deyapti? Ha nima deyapti? Gumonicha bir kechada Baytul Maqdisga borib ketdi. Abu Bakr hech ikkilanmasdan ularga qarab turib, shu so'zni Rasululloh aytdilarmi deb so'radi. Ular ha deydi. Agar Rasululloh aytgan bo'lsa, rost aytibdi dedi. So'raganlar taajjubga tushib, "Ey Abu Bakr, biz tuyani ustida to'xtamasdan borsak bir oyda borib keladigan masofani bir kechada bosib keldim desa qanday ishonasiz bunga? Bu ajib narsa ko'rishdi." Abu Bakr Siddiq aytadi: "Shunga ajablanasizlarmi? Axir bundan ham ajibroq bo'lgan narsasiga ishonaman-u. Bir lahzada Allohning huzuridan vahiy keladi desa ishonaman-u. Baytul Maqdisga borib keldim desa ishonmaymanmi?" dedi. So'ng Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keldida: "Ya Rasululloh, siz kecha Baytul Maqdisga rostdan ham bordingizmi?" dedi. Rasululloh ha deb javob berdilar. Abu Bakr sadoqt, rost so'zladingiz dedi. Mana shu o'rinda Abu Bakr Rasululloh sollallohu alayhi vasallam birinchi marta "Siz Abu Bakr Siddiq, meni gapimni tasdiqlovchisiz" dedilar. Abu Bakrning laqablarining eng mashhuri mana shu As-Siddiq bo'ladi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning laqablaridan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning do'sti. Falonchi falonchini do'sti deymiz. Bu bizi bergan bahoyimiz. Ehtimol do'stmasdir. Lekin bizga shunday tuyulayotgandir. Endi agar shu do'stni sizga do'st ekanligini Alloh aytayotgan bo'lsa qanday ishonasiz? Alloh taolo Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni Rasulullohning do'sti deb atadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga nubuvvatni 13-yilida Madinaga hijrat qilishlikka sahobalarga buyruq bo'ldi. Sahobalari qodir bo'lganlari Madinaga hijrat qilib ketishdi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ham Rasulullohning buyrug'iga labbay dedi-da bir necha marta Madinaga hijrat qilishlikka Rasulullohdan ruxsat so'rab keldi. Lekin Rasululloh "Sabr qiling Abu Bakr. Shoyat Alloh sizga bir Madinaga hijrat qilishlikka bir hamrohni qilib bersa." Abu Bakr umid qilardi. Qaniydi Rasululloh bilan birga hijrat qilsam? Bu qanday baxt, qanday sharaf? Va bu shunday sharafki, takrorlanmaydi qaytib. Chunki Rasululloh bir marta hijrat qilardi. Shunda yonida turishlik baxtidan umid qilardilar-da, shoyat shu hamroh Rasululloh bo'lsa derdi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning uyiga Rasululloh har kuni kelib bir mahal ziyorat qilardilar. Lekin bu safargi ziyoratlari odatdagi vaqtdan tashqari vaqtda bo'ldi. Rasululloh kirdilar-da, "Ey Abu Bakr,
uyingizda kim bo'lsa chiqaring tashqariga. Ya'ni shunday bir xabar ki, hech kim eshitmasin. Abu Bakr aytdi, roziyallohu anhu, bu meni ikkita qizim, Asmo bilan Oisha. Bulardan men ko'nglim to'q, ya Rasululloh gapiravering dedi. Shunda, ey Abu Bakr, Alloh menga hijrat qilishlikka izn berdi. Abu Bakr biroz tinib qoldida aytdiki, ya Rasululloh, bu suhbatmi dedi. Siz bilan hijrat qilishlik menga nasib qildimi deb turib yig'ladi. Oshonamiz rivoyat qiladi, kishi xursandchilikdan bunchalik yig'lashligini Abu Bakr Siddiq Rasululloh bilan hijrat qilishlikka umid qilganligidan ikkita tuyani baylab qo'ygan tariyali ko'rdi. Mana shu tuyalarga minishdida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan hijrat qilishdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam siyratiga qaraydigan bo'lsak, bizga juda ko'p o'rinda siz bilan bizning hayotimizni uchiradigan muammolar yechimlari bor. Biz tavakkul degan narsani qilishimiz kerak, sababni qilib qo'ygandan keyin. Sababni qilamiz, keyin natijasini Alloh taolaga tavakkul qilamiz. Rasululloh de zot hijrat qilayotgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madina tomonga qarab emas, aksincha Madinani aksi bo'lgan Jabalus Sur tomonga qarab yurdilar. Sababini qildilar. Jabalus Surga borib turib, g'orga yashindi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. 3 kun o'tirishdi g'orda. Quraysh Rasulullohni chiqib ketganligini xabarini topgandan keyin 3 kun isqvorlar bilan quvaladi. Isqvorlar ana shu Jabalus Surdagi g'orga yetib kelganligini ko'rishdi. Mana shu joyda deyshti. Abu Bakr va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu odamlarni ovozini eshitib, oyoqlarini ko'rib turishardi. Shunda Abu Bakr yig'ladi. Ya Rasululloh, agar oyog'ini tayiga qarasa ko'rishardi-ya bizni dedi. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam tamomiy xotirjamlik bilan Ma'zannuka bi ithnayn Allohu salisuhuma. Ya Abu Bakr, uchinchi sheriga Alloh bo'lgan ikki kishi haqida nima deb o'ylaysiz dedi. Ya'ni Alloh saqlaydigan bo'lsa, oyog'ini tayiga qarash emas, kirganda ham ko'rmasin. Mana shu holatni Alloh taolo qiyomatgacha o'qiladigan o'zining kalomida oyatlar bilan zikr qildi. Astagfirullah. Illa tansuruhu faqad nasarahullohu iz akhrajahu alladina kafaru thani ithnayn. Agar sizlar unga, ya'ni payg'ambarga yordam qilmasangiz, Allohning o'zingizga yordam qilur. Uni kofirlar ikki kishining biri bo'lgan holida, ya'ni bir hamrohi bilan Makka'dan haydab chiqarganlarida unga Alloh yordam bergan edi-ku. O'shanda ikki avlon g'orda bo'lgan paytlarida hamrohiga g'amgin bo'lma, shubhasiz Alloh biz bilan birgadir der ekan, Alloh uning ustiga xotirjamlik tushirdi va uni sizlar ko'rmagan lashkar bilan qo'llab-quvvatladi. Do'stiga deyapti Alloh taolo, kimni aytayapti do'sti? Bu o'rinda faqat Abu Bakr bo'ldi Rasululloh bilan. Abu Bakr Rasulullohning do'sti, sohibun nabiy sallallohu alayhi vasallam. Bu laqabni Alloh taolo beryapti. U zotning laqablaridan taqvodor va sayujannabul atqo allazi yuti malahu yatazakka. Bu oyatlar Abu Bakr haqida nozil bo'lgan. Abdulloh ibn Maktum bir marta payg'ambarimiz oldiga kelganlarida Rasululloh teskari qarab oldilar, oyatlar nozil bo'ldi. Bir marta nozil bo'ldi oyat. Va bu qanchalik sharaf. Siz haqingizda Qur'onda oyat nozil bo'lsa, Abu Bakr haqida esa bir necha marta Qur'onda oyatlar nozil bo'ldi. O'zi pokdomon bo'lib, moli davlatini yaxshilik yo'lida sarfladigan taqvodor zot Abu Bakr, u do'zoxdan yiroq qilinur. Tiriligida Alloh taolodan eshitayapti xush xabarni, Alloh yo'lidagi taqvodor zot do'zoxdan uzoq qilindi. U zotning laqablaridan Al-Atiq, ya'ni ozod qilingan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam kunlarda birida anta atiqullohi minannar. Ey Abu Bakr, siz Allohning do'zoxdan ozod qilingan bandasiz dedilar. Tiriligida 10 ta jannatni xabar eshitgan sahobalardan birinchisi Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bo'ladi. Imom Ali karamallohu vajha Abu Bakrni islom oqsoqoli va hidoyat imomi deb laqablardilar. Bu uzoqning laqablari. Tug'ilishlik tarixi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan Abu Bakr Siddiq yalligini davom etkizgan, lekin Rasululloh vafotlaridan keyin islom ummatini ishlarini tadbir qilishlik Abu Bakrga topshirildi, xalifa bo'ldilar. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning ayollari va farzandlari. Jahiliyatda Abu Bakr Siddiq ikki marta uylangan. Ulardan birini ismi Qatila binti Abdul Uzzo. Bu ayolidan Abdulloh va Asmoni ko'rdi va Ummu Rumon binti Omir Kanoniyaga uylandi. Bundan Abdurrahman va Oishani ko'rdi.
İslomga kirganlaridan keyin esa ikkita ayolga uylandi. Habiba binti Xorijal Ansoriya, bu ayoli Ummu Gulsumni tug'ib berdi. So'ngra Asmo binti Umays. Bu ayollardan hijratning 10-yilida Muhammad dunyoga keldi. Demek Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning ayollarining soni 4 ta, farzandlari 6 ta. 3 o'g'il, 3 qiz. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu uning uzun bo'yli bo'lmagan, oriq kishi bo'lgan. Yuzlari ham ancha go'zsiz bo'lgan, rang yuzlari ranglari oq bo'lgan. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning maqtovga loyiq sifatlari bu juda ham ko'p. Alloh taolo uzotni allazi utimalahu yatazakka. Mana shu oyatlar bilan maqtadi. Alloh taolo u zotni siddiq ekanligi bilan maqtadi. Lahum ma yashauna inda robbihim zalika jazaul muhsinin. Ular uchun Parvardigorlari huzurida, ya'ni jannatda o'zlari xohlagan narsalar bordir. Bu chiroyli amal qiluvchilarning mukofotidir. Alloh subhanahu va taolo bu zot haqida aytdik, bir qancha oyatlarni nozil qilgan. Abu Bakr roziyallohu anhu boy kishi bo'lganlar. Rasulun atrofida qarasak, bizga o'xshagan odamlar bo'lgan, boyi bo'lgan, kambag'ali bo'lgan. Orig'i bo'lgan, semizi bo'lgan, lekin Rasulullohning oldida ularni iymon birlashtirgan. Rasulullohning oldida boylar ko'kragini keribroq, kambag'allar bo'ynini egibroq o'tirmagan, aksincha bo'lgan. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu boy sahobalardan edi. O'zini kambag'al bechora qarindoshlariga xayr-ihson sadaqotlar qilib turardi. Kunlarning birida ana shu xayr-ihson ko'radigan qarindoshlardan ba'zilari Abu Bakrni xafa qilib qo'yishadi. Shunda shuncha yaxshilik qilganlarini bilmasdan bir xafa qilganligidan Abu Bakr achchig'i keladida ularga qaytib yaxshilik qilmayman deb qasam ichib qo'yadi. Bu zamoni saodatki musulmonlarning hayotida bir noto'g'ri ish sodir bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo o'zi tuzatib turgan. U zamonda so'raladigan zot bitta bo'lgan, Nabiy sallallohu alayhi vasallam, shuning uchun musulmonlarning boshi bitta bo'lgan. Bir muammo bormi? So'rashgan Rasululloh hal qilib bergan. Duo qilishgan Alloh oyat nozil qilgan. Endi Abu Bakr shaxsan o'ziga tegishli xatoni qilganda Alloh taolo Abu Bakrga xitob qilib: "Valayati ulul fazli minkum was-sa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfirallohu lakum wallohu ghafurur rahim." Alloh taolo Abu Bakrga xitob qilyapti. Buni Abu Bakr o'zi tushunyapti. Sizlardan fazl va keng katta mol davlat egalari qarindoshlariga, miskinlarga va muhojirlarga Alloh yo'lida infoq ehson qilmaslikka qasam ichmasin. Balki ularni afv qilib kechirsin. Alloh sizlarni mag'firat qilishni istamaysizlarmi? Shu oyatni Rasulullohdan eshitgandan keyin Abu Bakr tushunadida, "Ya Rasululloh, xohlayman, xohlayman" dedi-da bu qasamidan kechib yana qarindoshlariga yaxshilik qilishni davom etadi. Bu zot haqida oyatlar nozil bo'lgan Qur'onda. Quyida İmam Buhari sahihlarda keltirilgan hadisda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar. Kim Alloh yo'lida ikkita ayolini infoq ihsonini zimmasiga olsa, albatta bu unga kishiga jannat eshiklaridan chaqirib kirdinglarda. Ey banda, albatta bu ish yaxshi. So'ngra Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Kim namozxonlardan bo'lsa, namoz ahlidan bo'lsa, jannatdagi namozxonlar uchun tayyorlangan eshikdan chaqiriladi. Kim jihod ahlidan bo'lsa, jihod ahli uchun tayyorlangan eshikdan chaqiriladi jannatga. Kim sadaqat eshigi ahlidan bo'lsa, sadaqa qiluvchilarga tayyorlangan jannat eshigidan chaqiriladi. Kim ro'zadorlar ahlidan bo'lsa, rayon jannatilarga atalgan rayon eshigidan chaqiriladi." Shunda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu aytdilarki, "Ya Rasululloh, mana shu aytilgan hamma eshigidan bitta odam chaqirilishi mumkinmi?" deganlarida, "Ey Abu Bakr, ana shu kishi siz bo'lishingizni umid qilaman" dedilar. Ya'ni ana shu jannatda nechta eshigi bo'ladigan bo'lsa, hammasidan chaqirishlikka Abu Bakrga Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bashorat beradilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mukammal inson bo'lganlar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam axloq shunday bir go'zal bo'lganki, qaysi bir odam Rasululloh bilan bir marta o'tirib suhbat qilsa, asir bo'lib qoladi payg'ambarimiz axloqiga. Keyingi safar yana bir marta o'tirsam degan umidi bo'ladi qalbida. Amr ibn Nas roziyallohu anhu Hudoybiya sulhidan keyin iymon keltiradi. Islomga kirganiga 5 oy bo'lganida Zatus Salosi sariyasiga Amr ibn Asni, islomga kirganiga 5 oy bo'lgan sahobani qo'mondon qilib jo'natadi. Amr ibn As Zatus sariyasiga ketar ekan, dushmanni soni ko'pligini eshitgandan keyin Rasulullohdan madad so'raydi. Ya'ni yangi islomga kirgan kishi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Ubayda boshligida 200 kishini Amr ibn Asga madadga jo'natadilar.
Ana shu 200 kishining ichida Abu Bakr va Umarlar oddiy askar bo'lib boradilar. Amr ibn Osga borib bo'yin sunadilar. Shunda Amr ibn Os Abu Bakrdek, Umardek oqsoqollarni Amr ibn Osga itoatga qo'yib qo'yganligini ko'rib turib, Rasululloh meni boshqacha ko'radi baribir degan shuur paydo bo'ldi. Rasululloh bilan kim muomala qilsa shunday his qilardi o'zini. Chunki Rasululloh hammaga go'zal muomalada bo'lardi. Shunda erib ketganligidan islomga kecha kirganimga qaramasdan shunday kishilarni menga bir itoatga solib qo'ydi deganda o'zini bir boshqacha his qilib turib qaytib kelganidan keyin ya Rasululloh dedi. Hammadan ko'p kimni yaxshi ko'rasiz dedi. Sizni deyishini kutyapti. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Oyishani dedilar. Desa, "Ha yo'q, men erkaklardan aytayapman" dedi. Dedi, "Otasini" dedi. Abu Bakr haqli islomga birinchi kirgan. Keyinchi keyin Umarni, keyinchi Usmonni. Uyog'ini so'ramay qo'yardim dedi Amr ibn Os. Chunki so'rasam, oxirida qolib ketmaydim deb 5-6-sini menman deb qo'yar edim dedi. Nima sababdan? Rasululloh har bitta odamga bir go'zal axloq bilan muomala qilganligidan o'zini begona sig'magan Rasulullohning oldida. Lekin biz oladigan ibrat Rasululloh eng ko'p kimni yaxshi ko'rasiz deganda erkaklardan aytganda Abu Bakrni aytadi. Keyin Umarni, keyin Usmon, keyin boshqalarni zikr qiladi. Rasulullohning qalbiga eng yaqin bo'lgan kishi Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu edilar. Ahli shiyalarni Abu Bakr va Umar shariatga nomaqbul so'zlari bor, bularga bir tafsilotlarga kirishmaymiz. Ular Alini Abu Bakrdan va Umardan ustun deb biladilar. Ali roziyallohu anhuni o'zini aytgan ba'zi so'zlarni keltiramiz. Biz mana shunda xulosa olaveraylik. İmam Buxoriy rivoyati Muhammad ibn Hanifa otasidan so'raydi. Ali roziyallohu anhudan. Muhammad alayhisalomdan keyin eng afzal kishi kim bu ummatniki deb so'raganida Ali roziyallohu anhu Abu Bakr deb javob berdilar. Rasulullohdan keyingi afzal kishi. Muhammad alayhisalomning ummatida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyingi eng afzal kishi kim deb so'raganlarida Abu Bakr deb javob berdilar. Keyinchi deb so'raganida Ali roziyallohu anhu Umar dedilar. So'ngra Muhammad ibn Hanifa aytadilarki, keyin Usmon devormasin deb turib, keyin sizmi deb so'radim dedi. Men kim dedi Ali roziyallohu anhu. Musulmonlar qatorida bitta odamman dedi qo'ydi. Abu Bakr roziyallohu anhu va Umar roziyallohu anhu da payg'ambarimiz aytadilar. İmam-ı Termiziy rivoyatlari Abu Bakr va Umar sayyida kuhul ahli janna min al-avvalina val akhirin illa al-anbiya val mursalin. Nabiy va rasullardan keyingi jannat ahlini eng ulug' sayyidlari Abu Bakr va Umar dedilar. Mana shu ikkala sahoba haqida juda ko'p hadis kelgan, lekin doim birinchi bo'lib Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu zikr qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafotlari yaqin bo'lgan paytlarda aytadilar: "Inni la adri ma qadara baqoi fikum faqtadu bil ladaini min ba'di va ashara ila Abu Bakr va Umar." Men deyaptilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Sizlarning oralarda qancha turishigimni bilmayman. Mendan keyin ikkita sohibimga ergashinglar deb bir Abu Bakr bilan Umarga ishora qildilar. Shubhasiz Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ummatning eng afzal kishisidir. Hatto Umardan roziyallohu anhudan Abu Bakr Siddiqni Rasululloh afzal ko'rardilar. Kunlarning birida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan o'tirar ekanlar Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu kirib keldilar. Bu Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Kirib o'tirdilarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Bakr yuzidagi norozilik alomatlarini ko'rdida bu birodarlar bir narsadan ko'ngli to'lmabdi deb qo'ydilar. Shunda Abu Bakr Rasulullohga qarab turib salom berdilarda: "Ya Rasululloh, Umar bilan ozgina kelishmovchiligimiz bor edi. Unga jinni qattiqroq gapirib xafa qilib qo'ydim. Keyin qilgan ishimdan pushaymon yeb, Umar meni kechirib qo'ygin desam, Umar kechirmasdan chiqib ketdi. Shundan dini vayron bo'lib turibdi" dedi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 3 marta "Yag'firullohu laki ya Abu Bakr, Alloh sizni kechirsin, Alloh sizni kechirsin, Alloh sizni kechirsin" deb turib, Rasululloh Allohdan kechirishligini so'radi. Bir qancha vaqt o'tgandan keyin Hazrat Umar kirib keldilar. Rasulullohning oldida o'tirganlarida Rasululloh Umarga norozi ekanligini yuzidagi ba'zi bir alomatlardan bildirib qo'ydi. Rasulullohni norozi qilib qo'yishlik bularga juda bir og'ir narsa edi. Abu Bakrning oldida Umar juda bir qattiq xijolat bo'ldi, chunki Rasululloh undan norozi bo'lib turibdi. Shunda Abu Bakr yana ummati eng rahmli kishisi Umarga shafqat qilib, Umarga rahmi kelgan: "Ya Rasululloh, o'zi aybmendan o'tuvdi. Mendan o'tuvdi, o'zi aybmendan, uni kechirib qo'ying" deganda xabar iltimos qilganda Abu Bakrni xafa qilishganligi uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Alloh taolo meni sizlar ichingizga payg'ambar qilib yuborganda
sizler meni ko'pchiligilar yolg'onchi dedilar. Abu Bakr esa darrov iymon keltirib tasdiqladi va meni moli bilan, joni bilan ko'makdoshim bo'ldi. Meni birodarimga, meni do'stimga aziyat bermanglar dedilar. Hatto Umar roziyallohu anhu'dan ustun qo'yganligiga dalil bo'ladi. Va shu o'rindan keyin Rasulullohning sahobasi Abu Bakrga hech qaysi sahoba dilini ortganligi aytilgan emas. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu laqablardan bittasi As-Sobbaq, ya'ni yaxshiliklarga boshqalardan ko'ra tezroq boruvchi va yaxshi ishlarda, amallarda boshqalardan o'zib ketuvchi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam g'azotlarni biriga musulmonlarga moli dunyosidan infoq son qilishlikni buyurdilar. Shunda Umar ibn Xattob aytadi: "Umr bo'yi Abu Bakr bilan musobaqa o'ynardim" deydi. Savob ishlarda o'zib ketishlikka urinardim. Mana endi Abu Bakrdan o'zib ketadigan fursat keldi. Shu paytga kelib meni qo'limda ham ozgina dunyo to'plangan edi. Dunyoimni oldim, teng o'rtasidan bo'lib Rasulullohni olib keldim, tashadim. "Ey Umar, uyingizga bir narsa qoldirdingizmi?" deb so'raganda Rasululloh, "Yana shunchasini qoldirdim" dedilar. Bir qancha vaqtdan keyin Abu Bakr keldi. Olib kelib tashadi qopganini. "Ey Abu Bakr, uyingizga ham qoldirdingizmi?" deb so'radi. "Ha, qoldirdim" dedi. "Nimani qoldirdingiz?" "Bundan yaxshirog'ini qoldirdim." "Nimani qoldirdingiz?" "Alloh va Rasulining roziligini va'dasini" dedi. Shu o'rindan keyin dedi Hazrat Umar, "Abu Bakrdan o'zib keta olmasligimga aqlim yetdi" dedi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu yaxshi ishlarda boshqalarni o'zib ketuvchi bo'lgan, Alloh taolaning eng yaxshi ko'rgan Muhammad sollallohu alayhi vasallamning ummatlaridan bir kishi edilar. Bismillahir rohmanir rohim. Innal hamdalillahi nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruh. Va na'udzu billahi min shururi anfusina va min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى پیغمبر صلى الله عليه وسلم پیغمبر قلوب بارارکن او ذاتنين yonida او ذات بلن برگه منشو نبوتنه اسلام نورنه باشقالاری yetiştirishligi uchun sahobalar Rasulullohning yonida yordamchi bo'lishlarini xohladi. Sahobalar, bu zotlar Alloh taoloning yaxshi ko'rgan bandalari. Bunday bo'lishining sababi ular Alloh taoloning eng suyukli bo'lgan bandasi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning hamrohlari. Islom risolatini, islom nurini dunyoga yoyishligi uchun Alloh subhanahu va taolo tomonidan tanlangan bandalar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni yo'llariga ergashlikka, xususan xulofoi roshidin al-mahdiyinlarning sunnatiga ergashlikka va og'iz ishlaringlar bilan mahkam ishlar deyishligiga loyiq bo'lgan insonlar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ashoblari bilan o'tirar ekanlar, ulardan quyidagi savolni so'radilar. Sizlarning oralaringizda bugun kim ro'zador? Sahobalar sukut saqlashdi. Abu Bakr Siddiq: "Ya Rasululloh, men roza tutdim" degan dedi. Orqasidan ikkinchi savol so'raldi. "Bugun sizlarning orangizda qaysi biringiz janozaga ergashdingiz?" Sahobalar yana sukut saqlashdi. Yana Abu Bakr javob berib: "Men ya Rasululloh" dedi. Rasululloh uchinchi savolni so'radilar-da: "Bugun sizlarning orangizda qaysi biringiz miskinga taom ulashdi?" Sahobalar yana sukut saqlashdi. Abu Bakr: "Men ulashdim ya Rasululloh" dedi. So'ngra 4-uncu savolni so'radilar-da: "Bugun sizlarning oralaringizda qaysi biringiz kasalni ziyorat qildingiz?" Sahobalar jim. Yana Abu Bakr javob berdi: "Men ya Rasululloh". Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytilar: "Bu sifatlar faqat jannatiy bo'lgan kishilargina jamlanadi bir kunda." Jannatiy ekanligini Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bir necha marta Abu Bakr Siddiq o'z quloqlaridan eshitganlar. U kishining laqablaridan Al-Atiq. U go'zalligi uchun, yuzini yoqimli bo'lganligi uchun. Kunlarda birida Nabiy sallallohu alayhi vasallam ashoblariga o'tirar ekanlar, Abu Bakr Siddiq kirdida o'tirganlarida Rasululloh shunday to'g'ridan-to'g'ri kishiga qarab turib: "Anta atiqun minan nar." "Ey Abu Bakr, siz o'tdan omonda qo'yilgan, ozod qilingan bandasiz" dedilar. Atiq deyishining sabablaridan biri Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu'dan shunday bir so'z keltiriladi, Imom Shafiy rivoyatlari. Nima uchun Abu Bakr Atiq deb laqablangan? Ibn Abbos javob berib aytadilar: "Abu Quhofani, ya'ni Abu Bakrni otasini o'g'il farzandlari tug'ilardida yoshligida o'lib ketishardi. Abu Bakr tug'ilganda onasi Ka'batullohga ko'tarib olib bordi, 40 dirhamni sadaqa qilib turib: "Ey ilohlarning ilohi,
Mana shu farzandimni ozod qilgin, saqlagin dedi. Shunda rivoyatlarda keladi, Ka'batullohning ichida turgan edi mana shu so'zni aytganda bir burchakdan ovoz keldi. Ya amatar rahmani bit tahqiq. Fusti bil hamli waladil atiq. Yurafu fil bariyati bis siddiq. Ya'ni yer yuzida yashab o'tgan odamlarning eng afzalini vaziri bo'ladi. Yoshligida, ulg'ayganda, tirikligida hattoki vafot qilganida ham ular bir-biridan ajrashmaydi degan ma'no boradi. Bu Abu Bakr Siddiqiyga berilgan laqablarning ba'zilari. Abu Bakrning laqablaridan bittasi Al-Amiq, ya'ni chuqur iymonli kishi ekanligi. Kunlarning birida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam quyidagi hadisni aytdilar. Cho'pon o'zini qo'ylarini haydab yurar ekan, bir bo'ri hujum qildida, qo'ylardan bittasini olib qochib qoldi. Cho'pon yetib bordida, qo'yni tortmoqchi bo'ldi. Shunda bo'ri odam tili bilan, axir kecha buni qarovchisi yo'q edi-yu, bugun meni rizqimni tortib olib ketasanmi deganda, cho'pon ajablandi, hayron bo'ldi. So'ngra davom etdi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Bir kishi o'zini sigirini ustiga haddan oshiqcha yuklab qo'yganda, sigir insonni tiliga kirib turib, men yuk ko'tarish uchun emas, yer hadashligi uchun yaralganman dedi. Bu kishi ham tajribaga tushdi. Mana shu ikkala hadisni aytganlarida bu hadisni eshitib turgan sahobalarning ba'zilari subhanalloh deyishardi. Go'yoki bir ishon qilmagandek, yo Alloh deyishorganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bunga dedi, men iymon keltiraman haqligiga. Abu Bakr iymon keltiradi va Umar iymon keltiradi dedi. Abu Bakrning iymoni chuqurligini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu so'zlar bilan tasdiqlab berdi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu laqablaridan As-Sodiq, do'st. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Buxoriy rivoyatlari, "Law kuntu muttaqidan khalilan lattakhaftu Abu Bakr, walakinna akhi va sahibi." Agar yer yuzida bir odamni do'st tutishlik mumkin bo'lganida, odam odamni do'st tutishligi mumkin bo'lganida men albatta Abu Bakrni do'st tutar edim. Lekin u kishi mening birodarim va Alloh yo'lidagi sahobam dedilar. U kishining laqablaridan Ad-Daqiq, fahm, nozik did egasi edi u zot. Sahobalarning ba'zilari, aksariyatlari tushunmaydigan ba'zi bir nozik masalalarni Abu Bakr tezlik bilan tushunib yetar edi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam minbarda turib xutba o'qir ekanlar quyidagi hadisni aytdilar. Inna abdan khayyarahullohu bayna an yu'tiyahu min zahratid dunya va bayna ma indahu fahtara ma indahu. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar, Alloh taolo bir bandaga dunyodagi hamma ziynatni tanlashlik hamda Parvardigorining huzurini tanlashlik ixtiyori berildi. Banda Parvardigorning huzuridagi narsani tanlab deganda sahobalar tushunmadi, lekin Abu Bakr yig'ladi. Mana shu tanlangan banda Rasululloh ekanligini boshqalar tushunmaganda tushunib yetdi. Hajjatul Vadoda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana bu oyatlarni o'qib berdi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakum al-islam dinan. Alloh taolo mana shu oxirgi xayrlashuv hajjida shu oyatlarni nozil qildi. Mazmuni qanday edi? Bugun sizlarni diningizni mukammal qildim. Sizlarga ne'matimni to'liq qildim va islom dini sizlarga din bo'lishiga rozi bo'ldim dedi. Sahobalarning quvonchi cheksiz edi. Chunki din mukammal bo'ldi. Din nuqsonsiz bo'ldi. Hamma xursand bo'ldi. Faqat Abu Bakr bir chekiga o'tib yig'lar edi. Sahobalar, "Ey Abu Bakr, dinimiz mukammal bo'lgan bo'lsa, ne'mat to'liq bo'lgan bo'lsa, nimaga siz xursand bo'lishda uniga yig'layapsiz?" deganlarida, "Birodarlar, tushunmayapsizlarmi? Axir bu Rasulullohning ishi tugaganligi va bizning ishimizdan Rafiqul A'loga hijrat qilishiga dalil emasmi?" deganda sahobalar keng tushunadi, ular ham qo'shilishib yig'lashadi. Abu Bakr daqiq, nozik fahm egasi bo'lgan kishi. U kishining laqablaridan Al-Xaliq, ya'ni munosib, loyiq. Bu kishini payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan keyin ummatni boshida turishligiga loyiq ekanligini payg'ambarimiz o'zining quyidagi hadislari bilan bizga bildirdilar. Bir ayol keldi, savollarni so'radi va Rasululloh u ayolga keyingi yil kelishlikni buyurdilar. Bu ayol aytdi, "Agar keyingi yil kelsam, sizni topolmasam-chi, ya'ni vafot etib ketsangiz kimga uchrayman?" deganda, "Agar meni topolmasangiz, Abu Bakrga uchrang" dedi. Rasululloh o'zidan keyin Abu Bakrga murojaat qilishligini tavsiya qildi. Bu Rasulullohdan keyin bu ummatni boshlig'likka faqat Abu Bakr loyiq ekanligiga dalil bo'ladi. U kishining laqablaridan Ash-Shujo, g'ayratlik, jasur
va doyurak sahobalardan edi. Ali karramallohu vajha xalifa bo'lib turarkanlar o'zini atrofidagi kishilardan shunday savolni so'radi. Odamlarning ichida, ashoblarning ichida eng shijoatli, doyurak jasuri kim deb so'radi. Atrofdagi kishilar sizda amiral mu'minin siz Allohning bir sherlaridansiz, Alloh taolaning qilichlaridansiz. Yo'q dedi. Eng shijoatli sahobalardan qo'rqmas doyurak bu Abu Bakr edi dedi. Va bu gapini quyidagi bo'lib o'tgan ish bilan isbotlab beradi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Makkada turgan davrlarida bir to'p mushriklar Rasulullohni o'rab olishdi. Biri kelib bu yoqdan turtdi. Senmi u? Hamma xudolarni bitta xudo qilib oladigan. Ikkinchisi kelib so'kib noqib, senmi? Ota-bobomiz ahmoqqa chiqargan. Har tomondan payg'ambarimizga do'q poqsalar, zarbalar berilib turganda dedi Ali roziyallohu anhu. Sahobalardan birorta kishi yuragi betlab Rasulullohni himoyasiga chiqa olmagan. Shunda Abu Bakr chiqib borganlar dedi. Ey insofsizlar, Robbim Alloh deb qo'ygan uchun o'ldirish o'rarasanmi deb ularga tashlanib payg'ambarimizni himoya qilganlarida mushriklar Abu Bakrga tashlanishdi. U kishini yerga yotqizib shunday bir zarbalashdi. Utba ibn Robiya Abu Bakrning qorniga chiqib irg'ishlab teparadi, yuzlarini tepkilaradi. Yuzini tanib bo'lmaslik darajasida hushidan ketguncha urishdi. To Abu Bakrning urug'i ulardan ajratib uyga borib qolmagunlaricha. Uyga bordi, kun kechkirgan paytda Abu Bakr hushiga keldi. Va birinchi aytgan so'zi Rasulullohga nima bo'ldi dedi. Rasulullohga nima bo'ldi dedi. U kishi tinch deganlarida aytdiki, "Mana suvni iching" desa, Allohga qasam, Rasulullohning tinchligini bilmasdan turib bir suv totmayman dedi. Rasulullohga bo'lgan muhabbatidan u kishini ikki kishi qo'ltig'idan ko'tarib Rasululloh o'tirgan darvoza orqamga olib ko'rsatganlarida Rasulullohning tinchligini, xotirjamligini ko'rgandan keyin Allohga hamdlar aytadi. Hamda aytadiki, "Ya Rasululloh, onamga haqqiga duo qiling. Menga juda bir mehr bilan, muruvvat bilan qarvarish qiladi. Duo qiling, do'zaxdan Alloh saqlasin" deganlarida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam duo qildilar, onasi iymonga keldi. Abu Bakr sahobalarning ichida eng shijoatli kishi edi. Badr g'azotida mana hammamizga ma'lum siyratdan musulmonlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam boshchiligida 314 ta odam Quraysh karvonining yo'lini to'sgani chiqishadi. Urushgan emas. Lekin Quraysh bundan xabar topadida 1000 dan ortiqroq kishi bilan tamomiy urushga tayyorgarlik ko'rib kelishadi. Musulmonlar tayyorgarligi yo'q, mushriklar soni ham ko'p, tayyorgarligi ham qattiq. Mana shu holatda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ansorlar aytadilarki, "Yo Rasululloh, Madinadagi ansor birodarlarimizni ko'pchiligi g'azot bo'lishligidan xabar yo'q qolib qolishdi. Ya'ni uzri bor ularda. Agar siz kofirlar bilan urushga chiqqaningizni bilganda ular chiqishar edi. Agar xo'p desangiz, qo'shinning orqasiga sizga bir arish, bir chodir qurib beraylikda, siz qo'shinning orqasida turing. Chunki sonimiz oz, yengilib qolsak, tuyalarni minasida Madinaga kirib olasiz, islom amri tugamaydi bu bilan." Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam rozi bo'ldilar. Rasululloh shu chodirda turadigan bo'ldi. Kim endi payg'ambarimizni himoyasida turadi deganda sahobalardan bittasi chiqmadi yana. Chunki chodirda payg'ambarimizni himoya qilib turadigan bo'lsa, mushriklar aylanib kelib zarba bo'lsa, chodir yolg'iz qolishligi mumkin. Himoya kim chiqadi deganda mana shu nozik bo'lgan, go'shsiz bo'lgan, oroq bo'lgan Abu Bakr men deb chiqdi. Bu kishining shijoatiga dalolat qilar edi. Ali roziyallohu anhu so'rashda davom etdi. "Ey qavm, Abu Bakrning iymoni afzalmi yoki Fir'avn xonadonidan bo'lib iymon keltirib, iymonini yashirgan kishining iymoni afzalmi?" Mana tarixdan bilamiz, Fir'avn xonadonidan bo'lgan bir kishi Fir'avn oilasidan Musa alayhissalomga iymon keltiradi va iymonini yashiradi. Albatta bu kishini shijoatli, jasur ekanligiga dalil. Chunki yer yuzida yashab o'tgan eng katta zolim Fir'avn oilasidan xudoman degan bu. Shuni oilasidan bo'lib turib iymon keltirishlik jasurlikni belgisi. Endi Ali solishtirib so'rayaptiki, Abu Bakrning iymoni afzalmi yoki ana shu Fir'avn xonadondan bo'lib iymonini yashirgan kishining iymoni afzalmi? Qavm sukut saqladi. "Aytmaysizlarmi?" dedi. Hech kim javob beramadi. So'ngra Ali o'zi javob berdi. "Yer yuzi to'la Fir'avn orasidagi mu'mindan bo'lgandan ko'ra Abu Bakrning hayotidagi bir soat hayot afzal" dedi. Chunki u kishi iymonini yashirdi, Abu Bakr iymonini yashirmadi. Bu Ali roziyallohu anhuning Abu Bakr Siddiqqa bergan baholari. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qilayotgan ishlarida, aytgan so'zlarida zarracha shubha qilmagan, zarracha ikkilanmagan.
Hammamizga ma'lum, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana umra qilgani borganlarida Makka mushriklari musulmonlarni kirgizishmadida Hudaybiya sulhi yozildi. Hudaybiya sulhini bandlariga ko'ra 1 yil musulmonlar umra qilmasdan ketishadi. Keyingi yil qaytib kelishadi. Bandlardan bittasi Makkadan bir odam iymon keltirib Madinaga ko'chib borsa, Muhammad qabul qilmaydi. Shu musulmonni Makkaga qaytarib beradi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xo'p dedilar. Tinchlik kerak bo'lganligi uchun. Endi Madinadan bitta odam kofir bo'lib Makkaga ketsa, Makkaliklar qaytarib bermaydi. Rasululloh xo'p dedilar. Bu sulhni zohiri musulmonlarni faqat ziyoniga bo'lgan o'xshadi. Sahobalar tushuna olmadi. Mana shu sulh yozilib turganda sulhni Quraysh tomonidan Suhayl ibn Amr yozardi. Sulh kelishildi, hali qog'ozga tushirilmay turib, Suhayl ibn Amrning o'g'li Abu Jandal Makkadan chiqdi-da, musulmonlar Makkaga yaqin joyga kelib qopti, billa ketib qolaman, hijrat deb turib, qo'llarida zanjirlar bilan yugurgancha payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga keldi. Ya Rasululloh, muhojir bo'lib keldim oldingizga. Suhayl o'g'lini qochib kelganligini ko'rib, "Ey Muhammad, sen bilan kelishdik" dedi. Rasululloh, "Hali yozganimiz yo'q" dedi. Desa Ama takfikubul kalima, bizi bergen sözümüz kifaya kılmıydı mı dedi. Resulullah kifaya kıladı dedi. Abu Jandal da kaytarıp beri varışlık ediyordular. Abu Jandal, Müslüman kişini, Müslümanlar da aldığında müşriler zancir bilan sudara ketekende dotta yığılardı. E Müslümanlar, dininde fitneki üçüratışlık için koşu beri varasılar mı yani? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Abu Jandal sabır kılın, Allah sizge ve sizge hoşçakenlerge nacab verenler dedi. Umar ibn Hattob chidamadi da kelib Abu Jandalga qilichini ishora qilib oldi yapti qilishdi. Chop tasha bo'lardi. Bu mushriklarning qoni itti qoni bilan barobar. Men chop olmayman, men mana shu sulhni bittasiman deydi. Mana shunday olib ketishdi. Mana shunday qiyin ish bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam umriga kelishlikdan burun tush ko'rgan edilar, tushlarni aytib bergandi. Makkaga kiramiz, tavof qilamiz. Sochlarimizni oldiramiz, qurbonlarimizni soyamiz degan edi. Sahobalar shu tushga ishonib kelishgan edi. Endi Makkaga kirmasdan qaytib ketishga to'g'ri kelib qoldi. Sahobalarning hech qaysiga yoqmadi bu ish. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bo'ldi, qaytamiz. 10 yil tinchlik evaziga mana shuncha shartlarga ko'nildi. Qaytamiz. Qurbonliklarni soyib, sochinglarni oldiringlar dedi. Sahobalardan birinchi marta payg'ambarimizga itoatsizlik sodir bo'ldi. Hech kim itoat qilmadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday jahllari chiqdi-da, o'zlarining chodiriga kirdi. Ikkinchi marta buyurib olsam dedi Ummu Salamni onamizga qarab. Allohning g'azabi tushib ularga Allohning bir azobi kelishdan qo'rqib buyurmadim dedi. Ummu Salam onamiz oqil ayol bo'ladi. Rasululloh, siz o'zingiz qurbonligingizni so'ying, sochingizni oldiring, bular ergashadi sizga dedi. Sahobalarda hech qaysisi qatib ketish kelmayapti. Rasulullohni bu qilgan ishda tushunmayapti hikmatda. Rasululloh chiqib qurbonligini o'zi so'yib, sochini oldirgandan keyin sahobalar bu ishdan norozi bo'lganlardan bir-birlarining sochlarini olayotganda kesib, tilib, shilib tashlashdi bir-birini. So'ngra qatishlikka buyurilganda Hazrat Umar shijoatli kishi edi. Ya Rasululloh, siz Allohning haq payg'ambarimisiz? Rasululloh hadir javob berdilar. Biz haq, u kofirlar zalolatdami? Ha deb javob berdilar. Nimaga endi dinimizni pastga ketaveramiz? Ey Umar, men Allohning rasuliman. Allohga osiylik qilmayman dedi. Axir siz bizga aytmadingizmi? Sochinglarni oldirib, tavof qilib qurbonlik qilasizlar degandingiz. Shunaqa demaganmidingiz dedi, ha degan edim. Ey Umar, bil bo'ladi deb aytganmidim shu narsani dedi. Hazrat Umar hech narsa deyolmadi-da, lekin bu gapdan qanoatlanmasdan Abu Bakr'ın oldiga keldi. Ya Abu Bakr, Muhammad Aleyhisselam Allah'ın paygambarı mı? Huddu paygambarımızı verilgen savallar, huddu paygambarımız verilgen cevabı verilir Abu Bakr. Görüyor ki, bitti sözge kelişuva geldik. Ha? Nemege dinimizde pasket oramız? Uzat Allah'ın elçisi, Allah'ın asiliki miydi? Akhir Resulullah bizge, manamın de deme gelmedi de gendi. Abu Bakr, huddu paygambarımızı yapını katarıp, Resulullah senge bilet gelmedi dedi. Rasulullohni qilayotgan ishlarida tasarrufotlarda Abu Bakr hech qachon ikkilanmagan, Rasulullohga itoatda, iymonda bo'lgan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam vafot qilgan kunlarda sahobalarning deyarli hammasi qattiq bir zilzalaga ro'baro bo'lishdi. Ular otasidan ham, onasidan ham yaxshiroq ko'rgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ajratib qolishgan edi.
Ular sahobalarning afzalligini ko'ringki, ularni yurtidan haydab chiqarishgan bo'lsa ham ular rozi edi. Azoblansa ham saodatli edi. Yurtidan quvg'in bo'lib, mashaqqatlarga moli dunyodan mahrum qilinsa ham hayotdan ular nolimas edi. Nima uchun? Nima uchun ular mana shunday mashaqqatli hayotda o'zini baxtli deb bilardi? Chunki ular Alloh va Rasulini yaxshi ko'rishardi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgandilar: "Sizlarda bittalarning iymoningiz to'liq bo'lmaydi, toki meni deydilar. Otasidan ham, bolasidan ham, hatto o'zlarini jonidan ham ko'proq yaxshi ko'rmagunlaricha." Ular Rasulullohni shunday yaxshi ko'rganligi uchun hayotdan rozi bo'lavergan. Bizchi? Biz nimani yaxshi ko'rib, nimani yomon ko'rishni bilmaymiz. Biz kimga intilib, kimdan uzoq bo'lishni bilmaymiz. Nima bilan quvonib, nimadan qayg'urishni bilmaymiz. Rasululloh vafot etdilar. Hamma sahobalarning oyoqlari ushamay qo'ydi, o'tirib qoldi. Hatto sahobalar, mana sirat kitob yoziladi, hech kim yo'q joyda ishlab qolishgan, o'tirib bir dot deb yig'lab olaydi. Rasulullohning ajralishligini ular tasavvurga sig'dira olmaganlar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam vafot qilganlarini xabarini eshitgan Abu Bakr tezlik bilan otni mindida masjidga keldi. Hech kim bilan so'rashmasdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga Oysha onamiz hujrasiga keldilar. Kirganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuzlar yopiq holda, mayit holda yotardi. Shunda keldida yuzlarini ochib turib, payg'ambarimizni quchoqlab turib, peshonasidan o'p turib: "Ey Allohning rasuli, Alloh sizga ikki o'limni yozmaydi. Sizga yozilgan bitta o'limda totibsiz." Yuzini yopdi-da tashqariga chiqdi. Sahobalar nima bo'lganligini hali anglab yetmagan edi. Mana shunday bir qattiq bir istirobli, musibatli holat edi. Shunda Abu Bakr chiqsa, Hazrat Umar odamlarga va'z o'qib turardi. Gapi quyidagicha edi: "Muhammad olgani yo'q. Alloh bilan gaplashgani Musa borgandaqa gaplashgani ketdi." Ya'ni bu kishilar Rasulullohdan ajrashishni xohlamaganligini ko'ringki, Umarning gapi noto'g'ri edi, lekin shu noto'g'ri gapni to'g'ri bo'lishligini, haq bo'lishligini xohlab eshitib turishadi mahliyo bo'lib. Shunda Abu Bakr: "Ey Umar, bir qancha marta bu tinchlatmoqchi bo'lgan paytda quloq solmadi." Oxir Abu Bakr boshqa bir baloqroq joyga chiqdi-da Allohga ham va payg'ambarimizga salovat aytganda hamma odam unga qarashdi. Shunda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu hammani oyoqlari qaltirab turgan paytda Abu Bakr sobit turardi. Aytdiki: "Ey musulmonlar, kim Muhammadga ibodat qilgan bo'lsa shungacha Muhammad aniq o'ldi. Kim Allohga ibodat qilgan bo'lsa shungacha Alloh tirik hargiz o'lmaydi." So'ngra quyidagi oyatlarni o'qib berdi: "Kullu nafsin zaiqatul maut." Har bir tirik jon borki o'lim sharbatini totadi. "Innaka mayyitun va innahum mayyitun." Ey Muhammad alayhisalom, siz ham bir kun mayit bo'lasiz, atrofingizdagilar ham. "Va ma Muhammadun illa rasul. Qad xalat min qablihi rusul. Afa immata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Va man yanqalib ala aqibayhi falan yadurrallaha shay'a va sayazillahu shakirin." Muhammad faqat bir payg'ambar xolos. Undan ilgari ham payg'ambarlar o'tgan. Bas, agar u Muhammad alayhisalom vafot qilsa yoki o'ldirilsa, ketingizga, kufrga qaytib ketasizmi? Kimda kim ketiga qaytib ketsa, Allohga biron ziyon yetkaza olmas. Faqat o'zigagina zarar qiladi. Alloh esa yo'llaridan qaytmay shukr qiluvchi bandalarni munosib mukofotlaydi. Mana shu oyatlarni o'qib berdi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bu oyatni o'qiyotganda Umar ibn Xattob go'yoki bu oyatlarni birinchi marta eshitgan ekan. Umar Qur'onni yodlagan kishi bo'lgan. Lekin musibatni qattiqligidan, zarbani qattiqligidan bu oyatlarni xuddi birinchi marta eshitgandek, "Ya Abu Bakr, Qur'onda shunaqa oyat bormi?" deb turibdi. Mana shunday bir istirobli, mana shunday bir mashaqqat holatda Abu Bakr sobit turgan o'midan. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu biror marta butga sig'inib shirk keltirgan emas. Jahiliyat davrida ham, islomda ham. O'zi haqida rivoyat qilib aytadiki, "Men balog'at yoshiga yetganimda otam meni butlar turadigan, sanamlar turadigan xonaga olib bordi-da, mana u seni ota-bobang ilohi. Biz shunga sig'inishimiz kerak-da, meni xoli qo'yib chiqib ketdi." Haligi sanamga qarab turib, "Men ochman, menga ovqat ber" dedim. Javob bermadi. "Men yalang'ochman, menga kiyim ber" dedim. Indamadi. So'ngra yerdan bitta toshni oldim-da, hali haykalni basharasiga bitta turdim, yiqilib tushdi dedi. Demak, bu ibodat qilishga loyiq emas ekan. Alloh taolo bu kishini yoshligidan pokiza saqlagan. Esini tanib ibodatga yiqilgan uchalarimiz ko'zimizni katta ochaylikki, Alloh taoloning bergan fazli marhamati, yoshligimizdan ibodatda turishligimiz Alloh taolo boshqalarga bermagan ne'matini berganligi.
Yoshlarda yana faqat 16 yetim tushunmaylik. 40 yoshargacha arab tilida shab yigit deyiladi. 40 yoshargacha ibodat qilmisiz? Demak, mana shu yigitlardan bittasiz. Ash-shabunna shafi ibadati robbihi. Qiyomat kunida 7 xil odam Allohda taxtini soyasida turadi deganda bir yigit deyilgan. Yoshligini Allohning ibodati bilan o'tkazgan yigit deyiladi. Yigit 40 yoshargacha bo'lgan yigit bo'laveradi. Allohga hamd aytaylik yigitlar. Abu Bakr Siddiq umrida islomda ham, islomgacha ham biror marta aroq ichgan emas. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu va Umar ibn Usmon ibn Affon o'zlariga aroqni jahiliyatda harom qilgan bo'ladi. Sababi kunlarning birida Abu Bakr Siddiq ko'chada ketayotsa bir mast odam yerda o'zini axlatiga qo'lini botirib yemoqchi bo'lib olib keladi. Tumshug'iga tutib, sastiqidiniki deganda naroq boradi. Yana bir o'rinda bir mast odam bavul qilib o'zini bavuli bilan qo'lini yuvayotganligini ko'radi. Agar aroq ichgan odamda ahvoli shu bo'ladigan bo'lsa, men aroqni o'zimga harom qildim deydi. Chunki men izzat nafsimni, obro'yimni saqlash xohlar edim. Lekin ichgan odam, mast odam bu narsalar uddasidan o'tmaydi. Biror marta ham bu zot aroq ichgan emaslar. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning madrasasining eng oliy talabalaridan bo'lgan bu zot. Bu kishi kunlarning birida Madinadalik davrlarida Rasululloh tirik yahudiylardan bir to'pini oldiga kirib qoladi. Kirib turib, ularning ichidagi eng bir ilmligi bo'lgan, Tavrot va Injildan xabari bo'lgan Fanoxosga qarab aytadiki, "Ey Fanoxos deydi, sen kitobdan xabaring borchisan. Tavrotda va Injilda Muhammad alayhissalomning payg'ambarligi haqidagi oyatlar, belgilar bor. Iymon keltirmaysizlarmi?" deganda Fanoxos juda bir og'ir gapni aytadi. "Biz dedi, bunga hojatimiz yo'q" dedi. Chunki Muhammad chaqirayotgan Allohga bizga hojatimiz yo'q. Uni bizga hojati bor dedi. Alloh faqir, biz boymiz. Biz boymiz, Alloh faqir dedi. Shunda Abu Bakr Siddiq g'azab qiladida, Abu Bakr deb so'kmayapti bu. Alloh taoloni haqorat qilyapti. Bu zotning g'azabi Alloh uchun bo'lgan, muhabbati Alloh uchun bo'lgan. Rasulullohning g'azabi ham xuddi shunday bo'lgan. Rasulullohni tarbiyasini olganlar. Biz Allohni biror bir hududi buzilganda g'azab qilamizmi yoki beparvo o'tib ketaveramizmi? Biz bizni so'kkanda, oila a'zolarimizni haqorat qilganda albatta jahlimiz chiqadi. Lekin Alloh taolo harom qilgan ish sodir bo'layotganda Alloh uchun g'azabimiz keladimi? Ma'siyat bo'layotganda g'azabimiz keladimi? Alloh taolo halol pokiza to'g'ri degan narsani noto'g'ri deyishayotgan paytda g'azabimiz keladimi? O'rnidan turdi Abu Bakr, mana shu Fanxosni qattiq mush bilan urdi. So'ngra aytdiki, agar Rasululloh bilan senlarda o'tamizda sulhimiz bo'lmaganda men seni urib o'ldirib yubordim dedi. Fanxos payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldilariga shoshilib keldida, "Qara" dedi, "seni birodaring meni nima qildi?" Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Abu Bakrni chaqirib, "Ey Abu Bakr, nimaga bu kishini urdingiz?" dedi. "Ya Rasululloh, bu Allohni faqir dedi. Allohni haqorat qildi, shuning uchun urdim" dedi. Bu yahudi habis Allohga qasam dedi. "Men aytganim yo'q buni" dedi. Bu ikki kishi o'rtasida bo'lgan bahsni yahudiylar bildi, lekin yahudiylar albatta yahudi talabini oladi dedi. Abu Bakrni guvoh kim? Alloh. Bu urushligi Alloh uchun edi. G'azabi Alloh uchun edi. Alloh taolo o'zi himoyasiga o'tdi. O'zi guvoh bo'ldi. Alloh Qur'onda oyat nozil qildi. Abu Bakrni so'zi to'g'ri ekanligiga Qur'onda oyat nozil qildi. Laqad sami'a Allohu qawlallazina qalu innalloha faqir va nahnu aghniya. Albatta Alloh kambag'al, bizlar boymiz degan kimsalarning so'zini eshitdi. Ularning aytgan gaplarini va payg'ambarlarni nohaq o'ldirganlarni yozib qo'yurmiz va qiyomat kuni ularga jahannam azobini totib ko'ring deb aytamiz. Abu Bakrni rost so'zlaganligini Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda qiyomatgacha tilovat qilinadigan oyat qilib nozil qildi. Bu Allohning qo'llashligiga loyiq bo'lgan bandalar edi. Chunki Alloh uchun yaxshi ko'rgan bular, Alloh uchun g'azab qilib yomon ko'rganlar. Wa la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul ilma min qablikum wa min alladhina ashraku adhan katira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur. Albatta mol-u jonlaringizda imtihon qilinursizlar. Ya'ni Tangri taolo mol-u jonlaringizga xilma-xil ofati balolarni yuborib, sizlarning iymoningizni tekshirib ko'radi. Birodarlar, krizis bo'ladi. Tuhmat qilishadi.
Joningizga shubhatda bir kasal yetadi. O'zi pulingizga kuyib, joningizga kuyib turgan paytda yana ahli kitoblar sizlarga xilma-xil laqablarni qo'yib, sizlarga azor aziyatlar yetkazadi. Mana shunda sabr qilib, toqat qilib Allohdan sabr umid qilganlar, ajr umid qilganlar mana shu ish buyuk ish deb aytadi Alloh taolo. Moli ziyonda, joni ziyonda, yana har xil laqab bilan tuxma baloliga qolib turgan paytingda sabr qilmaslik insonni bu xato ketishligi bo'ladi. Chunki asr surasida iymon, yaxshi amal bir-birini to'g'ri yo'lga chaqirishlik va oxirida nima deyildi? Sabr deyildi. Sabr qilinglar deb Alloh taolo. Shu bilan siz bilan biz Alloh taolo iymonimizni sinayapti. Kimni pulini olib qo'yapti? Kimga kasal beryapti? Kimga har xil azor aziyatlar yetyapti odamlar tomonidan? Bitta narsani so'rayapti Alloh bizdan. Sabr qilinglar deyapti. Iymoningizni sinayman shu narsa bilan. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ilmi. Abu Bakr Siddiq mana aytdik, daqiq fahm farosat egasi bo'lganlar. Boshqalar tushunmay turgan oyatlarni, hadislarni darrov fahm qila olardilar. Albatta shuncha bir Alloh uchun g'azablanishlik, hilm, hayo, Alloh yo'lini fohishon qilishlik Abu Bakrda katta ilm bor ekanligini belgisi edi. Ilmsiz odam bu ishlarni qila olmaydi. Bu ishlarni qilishlik uchun insonni shu ishga turtadigan ilm bo'lishligi kerak. Oysha roziyallohu anha aytadilar, Rasululloh vafot qilganlarida ikkita masala turdi deydi. Hech kim javobiga qodir bo'lmadi. Ulug'ulug' sahobalar, kibor sahobalar bor, hech kim javob bera olmadi. Birinchi savol. Birinchi mushkula Rasululloh vafot etdi, qayerga ko'mamiz? Hech kimda ilm yo'q. Abu Bakr Siddiq aytdilar, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan shunday hadisdan eshitganman. Ma min nabiyyin yuqbadu illa dufina tahta masjahi allazi mata fihi. Payg'ambarlar vafot qilgan joyiga ko'miladi degan eshitganman. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Oysha onamiz hujralarida vafot qilgan. Demak, kim qayerga ko'miladi? Oysha onamiz hujralariga. Ikkinchi masala Rasulullohdan qolgan, Haybardan qolgan yerlari bor do'lishi va bir qancha narsalar qolganda, arzimagan narsalar. Meros qana qilib bo'linadi? Yana bunga hech kim javob bera olmay turganda, haqiqiy ilm egasi bo'lgan, boshqalardan ilmli bo'lgan Abu Bakr men Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan shunday hadisni eshitganman. Inna ma'shara al-anbiya la nuwarras ma taraknahu sadaqa. Biz payg'ambarlar jamoatidan meros olinmaydi. Agar biror narsa qolgan bo'lsa, sadaqa qilinadi deydi. Va mana shu ikkita hukmda Abu Bakrdan boshqa hech kim bir so'z kirishlikka qodir bo'lmadi. Bu uzotni ilmini nihoyatda bir yuksak ekanligini bir dalildir. Bu zot Alloh taoloning kitobini eng chiroyli tilovat qiladigan, Allohning kitobini qoriylardan bo'lgan edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytgandilar: "Qavmga imomlikka Qur'onni eng go'zal o'qiydigan loyiq" degan edi. Bundan kelib chiqadiki, payg'ambarimiz betob bo'layotganlarida musulmonlarga imomlikka Abu Bakr o'tsin deganlar. Demak, bu kishi imomlikka eng haqli kishimi? Demak, Qur'onni eng tekkiz o'qiganligi uchun. Hattoki Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ba'zi bir sabablardan kech qolganda imomlikka Hazrat Umar o'tganda payg'ambarimiz eshitadilar-da, "Abu Bakr qani? Abu Bakr qani? Abu Bakrni chaqiringlar" deydi. Ya'ni bu o'ringa mendan keyin Abu Bakrdan boshqa hech kim haqqi yo'q, Abu Bakr kim turganda degani. U kishidan ko'p hadislar rivoyat qilinmagan. Bir qancha sabablari bor buni. Birinchidan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin juda oz muddat hayot kechirganlar. Ikkinchidan, sahobalar tirik bo'lgan. Hadisni naql qilishlikka hojat bo'lmagan. Uchinchidan, hadisni jamg'arishlik alohida ilm sur'atida hali shakllanmagan edi. Agar Abu Bakr uzoqroq yashaganida yoki hadislar jamlanganda, shubhasiz eng ko'p hadis rivoyat qilgan ham Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bo'lardi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu sahobalarning orasida tushlarni ta'bir qilishlikdagi eng bilimdon kishi bo'lganlar. Ibn Sirin aytadi, sahobalar ichidagi eng ulug' tushni ta'bir qiladigan sahoba Abu Bakr. Oysha onamiz roziyallohu anha tush ko'radilar. Tushlarida 3ta oy Oysha onamizning hujrasiga kelib tushadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hali tirik. Otasi Abu Bakrga aytib berganlarida Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bu tushni ta'bir qilib aytadilarki, agar tushingizni to'g'ri aytgan bo'lsangiz, sizi uyingizga yer yuzida yashayotgan odamlarning eng afzal 3tasi ko'miladi dedi. Rasululloh vafot qildilarda, Oysha onamiz hujrasiga ko'milganlarida Abu Bakr kelib, "Sizning uyingizga ko'milgan oila eng afzali shu" dedi.
İkincisi özü bo'ldi, üçüncüsü Hazreti Ömer bo'ldi, mana shu joyga ko'milgan. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Rasulullohning xutbalarini, Rasulullohning so'zlarini eshitishga boshqalardan ko'ra mushtoroq kishi edi. Bu zot payg'ambarimiz bilan payg'ambar bo'lmay turib billa do'st edi. Payg'ambar bo'lganda doim billa edi. Billa hijrat qilgan edi. Alloh u zotni do'sti degan edi. Lekin shunday bo'lishiga qaramasdan Rasulullohning so'zlariga mushtoq edi. Faras qilinglar. Mana shunday bir ma'ruza bo'layotganda bir menga bir qandaydir savdosi chaqqon bo'ladigan bir matoh kelsa, yarmimiz tashab chiqib ketmaymiz masjidda. Uyatganimizdan ham nima qilamiz? O'tirib eshitamiz. 3-4 so'm kelganda shat turib chiqib ketib qoldi-ya, deyishmasin odamlar deb. Bir-birimizdan yotib o'tiramiz, lekin sahobalar sodda odam bo'lganlar. Sahobalar farishta bo'lmagan, bizda qodam bo'lgan. Qo'rqqan narsadan, bir narsadan umid qilgan, ta'ma qilgan, lekin payg'ambarning so'ziga itoat qilgan. Quyida shunday bir voqea bo'ladiki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahobalari qanaqaligini bilishimiz mumkin. Yani oddiy odam bo'lganligini va Abu Bakrni bilishimiz mumkin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam juma kunida minbarda turib xutbani gapirib turganlarida anchadan beri kelmayotgan Shomdan tijorat karvoni kelganligi xabar eshitib qolinadi. Nima deb o'ylaysizlar? Qancha odam turib chiqib ketgan? Hamma turib chiqib ketib qoladi. 3-4 bir chaqa foyda umidida, ya'ni bundan ko'ringki, bizdan ham sodda odam bo'lgan ular. Yangi marketda olsak, ozgina savdoimiz yuradi dedi-da, 12 ta odam qoladi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldida. Nimani tushunamiz? Sahobalar ham bizga sodda odamlar bo'lgan. Soddaligi bizdan ham sodda bo'lgan. Mana shu 12 ta odamdan bittasi Abu Bakr, bittasi Hazrat Umar bo'ladi. Mana shu holatda Alloh taolo shunday oyatlarni nozil qildi. Astag'fir billah. Va idza ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilayha va tarakuka qoima. Qul ma indallohi khayru minal lahwi va minat tijara vallohu khayrul roziqin. Agar ular tijoratni yoki bir lahmni ko'rsalar, unga shoshilgancha ketadilar, sizni tik qo'yib qo'ygan holatda. Ayting, Allohning huzuridagi narsa sizlarning tijoratingizlar va lahvilardan ko'ra afzaldir. Alloh rizq berishlarining eng afzalidir. 12 kishi qoldi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldida. Shu 12 kishini bittasi Abu Bakr, bittasi Umar edi. Bu zot dunyodan qo'l yuvib oxiratga iqbol qilgan kishi edi. Muaviya ibn Abu Sufyan roziyallohu anhu aytadilar. Dunyo Abu Bakrni xohlamadi. Kimadi Abu Bakrga? Abu Bakr ham dunyoni xohlamagan edi. Endi dunyo Umarni xohladi. Umar ibn Xattob davrida boy bo'lib ketdi, lekin Umar o'zidan nari qildi. Umar ibn Xattob davrida Fors fath bo'ldi. Juda katta bir mamlakatlar musulmonlarga xazinalarini to'kib berdi. Shunday bir musulmonlar boy bo'lib ketgan paytda ham Hazrat Umar ashi dag'al o'zini to'shagida va 11 ta 12 ta yamoq bor yaxtaga bilan yurganida ba'zi bir farzandlari ya ota, ya amir al-mu'minin ha yo'q bo'lganda mayli edi. Ha boruv sal uyoq buyog'iga qarvosiz bo'lmaydimi deganda ulardan qattiq xafa bo'lib aytadiki, mendan burungi ikkita do'stim deydi. Muhammad alayhisalom va Abu Bakr deydi. Mendan burun ketishdi deydi. Dunyodan hech narsa olmadi ular deydi. Ular mendan yaxshiroq edi. Ularga yetishlikni xohlaydigan bo'lsam men ham ular yashaganda yashashim kerak edi. Abu Bakr dunyoni xohlamadi, dunyo ham Abu Bakrni xohlamadi. Dunyo Umarni xohladi, lekin Umar ibn Xattob dunyoni xohlamadi. Alloh subhanahu va taolo bu kishilarning siyratlarini o'qib o'rganib, ulardan ibrat olishni hammamizga nasib qilgan bo'lsin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبو بكر الصديق رضي الله عنه أزاتني حيالاره Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu o'zi haqida gapirib quyidagi so'zlarni aytadi. Ey insonlar, Allohdan haqiqiy hayo qilinglar. Allohga qasam, Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga bay'at bergan kunimdan boshlab
agar qazoi hojatga chiqadigan bo'lsam, Allohdan hayo qilganligimdan boshimni pastga engashtirmasdim. Bu zotning Allohdan bo'lgan hayolari mana shunday suratda edi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning parhezkorliklari. Abu Bakrni o'zini ozod qilishlikka mukofotaba qilib yozgan bir quli bo'lar edi. Shu qul ko'chaga chiqib pul topib kelib, qandaydir bir taom topib kelib, Abu Bakrni oldiga qo'ysa, Abu Bakr albatta bu narsadan halol yer edi. Kunlarning birida mana shu quli bir taomni olib keldi, Abu Bakrni oldiga qo'yganida, Abu Bakr olib bir luqma bundan yutdi. Quli qarab turib, "Ey sayyidim, har safar biror narsa olib keladigan bo'lsam, qayerdan olding, qanday mehnat qilding, nima bu deb so'rardingiz. Bugun so'ramasdan shunday yeb qo'yordingiz." deganida Abu Bakr qornim ochligidan shunday qilib qo'yibman. "Xo'p, aytchi, qayerdan olding bu narsani?" Quli aytadi, "Jahiliyatda dedi. Islomga kirmasdan turib bir kishini ruhiya qilgan edi. O'sh paytda ularda qo'lida biror bir bergulik narsa yo'qligidan ularni qarzdor qilib qo'ydim. Bugun yo'li qilib qolishdida ana shu qarzlarni berishdi. Jahiliyatda man qilingan ish bilan birovni qarz qilib qo'ygan edi. Shu taomdan bir luqmani bilmagan holda yeb qo'ydi. Bu luqmani kelib chiqishidan xavodor bo'lgan Abu Bakr qo'lini og'ziga tiqib shu ovqatni chiqarmoqchi bo'ldi. Juda ko'p qiylandi, ranglari ko'karib qoraydi, lekin muvaffaq bo'lmadi. Yonida turgan kishilar bu narsani suv bilan chiqarsa bo'ladi, maslahat berishdi. Buyurdi, oldiga suv olib kelishdi, suvni ichdida qornida bor bo'lgan hamma luqmani chiqarib tashladi. Yonida turgan kishilar, "Ya Abu Bakr, bu bir yutum ovqatga shuncha mashaqqatga kirasizmi?" Abu Bakr javob berib aytdilarki, "Agar mana shu luqma suv bilan chiqmaganida uluqmani o'zimni ruhim bilan, nafsim bilan chiqarib tashlardim. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan shunday so'zlarni eshitganman. Qaysi bir jasad harom luqma bilan unadigan bo'lsa, harom luqma bilan ulg'ayadigan bo'lsa, bu jasadni boradigan joyi jahannam deganlar. Bir tishlam luqmani yeyishlikdan bo'lin Abu Bakr mana shunday parhez qildi, taqvo qildi. Xulosa olaylik o'zimizga. Nima pul topyapmiz, nima yeyapmiz? Duolarimizni ijobat bo'lishligidan to'sadigan sabablar ko'p. Shulardan bittasi va asosiysi harom luqma. Ulamolar aytishadi, insonni qalbini tirik turishligini 5 ta dorisi bor deydi. Birinchisi Qur'on tilovati, ikkinchisi qorinni bo'shroq tutish, bo'kib ovqat yemaslik, keyingisi qiyomul laylda turishlik, keyingisi saharda tavba tazarru qilishlik va beshincisi yaxshi kishilarning suhbatida o'tirishlik. Imom Navaviy qalbni dorisini sanab o'tib turib ulamolardikini. Endi 6-sini men o'zimdan qo'shib qo'yaman dedi. Bu halol luqma dedi. Agar kishini yeyotgan luqmasi harom bo'ladigan bo'lsa, hech qaysi amal qabul bo'lmaydi. Chunki Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, safarga chiqib, uzoq yurganligidan kiyim boshi iflos bo'lib, yegani ham, kiygani ham, ichgani ham harom bo'lib ketgan musofirni duosi qayerdan javob bo'lsin? Musofirni duosi ijobat bo'ladi, lekin luqma qonniga harom kiradigan bo'lsa, duosi ijobat bo'lmaydi. Kattalarimiz, farzandlarimiz nima ish qilayotganligi, qanday tijorat qilayotganligi, qayerdan pul topib kelayotganligini so'raylik. Latoxonada bu deysan, aytayaptimi odamlarga, aroq olib sotayaptimi? Aroq sotganlarda ba'zilardan eshitib qolgan edim o'zim. Aroqni puli harom desa, nimaga harom ekan deydi. Men zakotini beraman buni deydi. Subhanalloh, bu zakot berib qo'yib halol qilib olyapti. Endi shuni pulini yeyekan, kattalar katta-katta yeb, katta-katta duo qilayotganda yaxshi bilib qo'yaylikki, luqma harom bo'lsa, ibodatlar, duolar ijobat bo'lmaydi, qabul bo'lmaydi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu tirikligida jannatni eshitgan kishi, ummatni payg'ambar sollallohundan keyingi eng yaxshi kishisi bir tishdan luqmani bilmay yutib qo'ydi. Ha, bo'pti endi istig'for aytib qo'yaman demadi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatini mahkam ushlaganlar. Kullu jasadin yambutu min sahatin fannara ula bihi. Harom luqma bilan ulg'aygan o'sgan jasad jahannam boradigan joy deydi. Shuning uchun yeyotgan luqmamizga qattiq e'tibor berishimiz lozim bo'ladi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Parvardigorning ne'matiga shukr qiluvchi banda edi. Abu Bakr shuncha bashoratlarni, shuncha payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan fazilatlarni eshitishiga qaramasdan Parvardigorga duo qilib aytardi. Parvardigoro, jamiki narsalardagi ne'matni mukammalligini so'rayman. Shu ne'matlarga shukr keltiruvchilardan qilishingni so'rayman. Hamda shukr keltirganimda o'zing rozi bo'ladigan bandalardan bo'lishligini so'rayman. Va
nimaiki yaxshilik bo'lsa, berishligingni hamma mashaqqatlardan yengillikni so'rayman. Shukr qiluvchilardan qilgin. Shukr qilganimda shukrimni qabul qilib, o'zing rozi bo'lgan bandalaringdan qilgin deydi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu mana aytdik, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan keyin ismi zikr qilinadigan birinchi kishi. Abu Bakr Siddiq Nabi sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, yer yuzini payg'ambarlardan keyin bosgan eng afzal kishi Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu deyildi. Payg'ambarlarda tarixiga qaytadigan bo'lsak, Manil Karim deb so'raldi Nabi sollallohu alayhi vasallamdan. Eng karim kishi kim? Ota-bobomizni kim bo'lganligi bilan faxrlanishlik bor. Nasl-nasabga tayanib turib, biz o'zimizni boshqalardan ustun ko'rishimiz bor. Men palonchi to'pidanman, men palonchi iplardanman deb turib faxrlanishlik bor. Bu johiliyatni belgilaridan. Kishini aziz bo'lishligi, Allohning huzurida mo'tabar, muhtaram bo'lishligi iymoni bilan, taqvosi bilan. Agar nasl-nasab bilan faxrlanish mumkin bo'lsa, eng nasl-nasabi zo'r bo'lgan kishi bu Yusuf alayhissalom. Manil Karim deganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Yusuf, Ibn Yaqub, Ibn Ishoq, Ibn Ibrohim alayhissalom. O'zi nabi, otasi nabi, bobosi nabi, bobosining otasi nabi. To'tta avlod payg'ambar. Lekin Yusuf alayhissalomni bu nasab bilan faxrlanishlik emas, balki Alloh taolodan quli bilan bo'lganligi bilan faxrlanishligi birinchi o'rinda turar edi. Payg'ambarlar ichidagi eng nasl-nasab balati Yusuf bo'lsa, payg'ambar bo'lmaganlar ichidagi eng nasl-nasab balati kim bo'ladi? Mana aytdik, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislari odam bolasi yer yuzini bosadi. Payg'ambarlardan keyin yaxshisi Abu Bakr. Endi birodarlar, bir savol deymiz. Bir urug'dagi 4 ta avlod sahoba bo'lishi mumkinmi? To'ralasi sahoba bo'lishi mumkinmi? Rasulullohga sahoba bo'lish sharafiga bir urug'dan 4 ta avlod ergashligi bor. Bu Abu Bakrga berilgan sharaf. Makka farqida Abi Quhofa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirganidan keyin mana shu sharaf jamlandi. Abi Quhofa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga sahoba bo'ldi. Abu Bakr sahoba, Abdulloh ibn Abu Bakr sahoba, Abdullohning o'g'li sahoba. Bu sharaf Abu Bakr Siddiqqa jamlandi va berildi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu sirni saqlashlikda, omonatdorlikda, ahdga vafo qilishlik, bergan va'dasiga rioya qilishlikda o'zini suyukli payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga iqtido qilgan kishilardan edi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu aytadi. Badrda qatnashgan Hunays ibn Huzofa vafot qildi. Bu kishi Hafsaning kuyovi edi. Ya'ni Umarning qizi Hafsa beva qoldi. Shunda bir qancha vaqt o'tgandan keyin men Hafsani Usmon ibn Affonga yo'liqib turib, nikohlab olishligini taklif qildim. Agar xohlasangiz, Hafsani men sizga nikohlab beraman dedi. Usmon ibn Affon bir o'ylab ko'ramanmi to'g'rida dedi-da, javob aytmadi. Javob bera olmagandan keyin biroz xafa bo'lgan bo'ldi-da, Abu Bakr Siddiq ro'parasiga kelib turdi. Abu Bakr, agar xohlasangiz, qizim Hafsani men sizga nikohlab beraman dedi. Abu Bakr umuman hech narsa demadi. Umarni xafa bo'lishligi Abu Bakrdan, Usmonni xafa bo'lishdan ko'ra qattiqroq bo'ldi. Usmonni har qalay bir o'ylab ko'raydi o'zi. Oradan bir qancha vaqt o'tdi-da, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hafsa onamizga sovchi qo'ydi. Umar ibn Xattob rozi bo'lib nikohlab berdi. Rasululloh Hafsaga uylanganlaridan keyin Abu Bakr Siddiq Umarni oldiga kelib aytdiki, "Ey Umar" dedi. "Hafsani menga taklif qilganingizda men javob bermaganligimga xafa bo'lgan bo'lsangiz kerak" dedi. "Ha" dedi. "Meni javob bermasligingizga sabab Rasululloh Hafsa haqida so'z ochayotganligini eshitgan edim. Bu narsa sir turuvdi. Shu sirni oshkor qilishni xohlamadim. Agar Rasululloh nikohiga olmaganda albatta men nikohimga olardim" dedi. Bu qanaqa sir edi? Bu aytib qo'ysa, Umarni xafa qiladigan sir emas edi bu. Umarni boshini osmonga yetkazar edi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu payg'ambarimizni o'ziga kuyov qilib oldi. Keyinchalik xalifa bo'lib turgan paytlarida Ali roziyallohu anhuning qizlaridan biriga uylanadi. Shunda xalifa bo'lib turgan Umar ibn Xattob kibor sahobalar o'tirgan majlisga chiqib turib, "Hanniuni" dedi. "Bir qulluq olsin deb qo'yilar" dedi. Desa, sahobalar nima bilan qilsa, "Bugun" deydi.
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan bo'lgan nasl-nasabim tamomiy tutashdi deydi. Bir tomondan payg'ambarimiz o'ziga kuyov qilib olgani bo'lsa, ikkinchi tomondan payg'ambarimiz urug'iga men kuyov bo'ldim. Qarindoshligim tamomiy bo'ldi deydi. Men Rasulullohdan shunday so'zlarni eshitganman. Har qanday urug'chilik, har qanday nasl-nasab qiyomat kunida uziladi. Faqat meni urug'chiligim uzilmaydi. Ular men bilan birga bo'ladi degan eshitganman. Bugun Rasulullohga tamomiy qarindosh bo'ldim deydi. Abu Bakr Siddiq mana shunday xursandchilikni sir bo'lganligi uchun indamay qo'yaverdi. Sir nima edi? Sir biroq kishini bildirishga mo'yan bir so'z yoki bir xabari. Bir odam ikkinchi odamga sirni aytar ekan, bizning qonimiz yorilib ketadi. Agar 2 kun ushlab tura olsak. Esimizda turar ekan, biroqga aytmasak qonimiz yorilib ketadigan bo'lib qolganmiz. Abu Bakr Siddiq sir saqlashida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning haqiqiy muqtadi bo'lgan sahobalardan edi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu kechirimli zotdilar. Ummul mu'minin Oyisha onamiz haqida munofiqlar nomaqbul bo'lgan so'zlarni tarqatishdi. Fahshda ayblashdi. Vaholanki Oyisha onamiz pokiz edi bu narsadan. Shunda ba'zi bir mu'min kishilar ham mana shu so'zlarini takrorlaganlarida ularning orasida Mustif ismli sahoba ham bor edi. Bu kishi Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu'dan juda ko'p xayr-sahovat, xayr-ihsonlarni olib turardi. Mustih ham Oyisha onamiz haqida shunday bir nomaqbul gapni gapirganlarni eshitganlarida Abu Bakr mana shu kishiga qaytib yaxshilik qilmasligi haqida Allohga qasam ichdi. Shuncha yaxshiligini ko'rib turib, menga shunday bir kufron ne'mat qildimi? Yaxshilik qilmayman Allohga qasam dedi. Shunda Alloh taolo oyatlar nozil qildi. Sizlardan fazl va keng katta moli davlat egalari qarindoshlariga, miskinlarga va muhojirlarga Alloh yo'lida infoq ihson qilmaslikka qasam ichmasin, balki ularni avf qilib kechirsinlar. Alloh sizlarni mag'firat qilishini istamaysizlarmi? Alloh mag'firatli, mehribondir. Bu oyatlar nozil bo'lganda Abu Bakr darrov fahm qildi. Bu oyat u haqida nozil bo'lganligi. Robbim meni kechirishini xohlayman deganda avf qildi hamda yana xayriyasini davom ettirdi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning sabotlari. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot qildilar va bu musulmonlarning boshiga tushgan eng katta musibat edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, agar sizlardan biringizlarning boshlariga bir mashaqqat yoki musibat tushadigan bo'lsa, meni o'limimni eslasin. Agar biz haqiqatan Rasulullohni u zot aytganlaridek, otamizdan ham, onamizdan ham, hatto o'zimizni jonimizdan ham ko'proq yaxshi ko'rsak, Rasululloh vafotini oldida dunyodagi hech qaysi musibat, mashaqqat, musibat bo'lmaydi. Shu shoir aytgandek, Rasululloh vafot etdi, yana qanday musibat bor? Undan keyingi musibat hech narsa emas, agar biz Rasulullohni yaxshi ko'rgan bo'lsak. Rasulullohni otasidan ham, bolasidan ham, o'zini jonidan ham yaxshi ko'radigan sahobalar Rasulullohni vafotini bu qattiq zarbani ko'tarisha olmadi. Umar ibn al-Xattob deb tog' bo'lgan sahobalar ham Rasulullohni o'lganligini haqiqatligini qabul qilishni xohlashmadi. Shunda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu o'zining qisqagina so'zi bilan, qisqagina bir ma'ruzasi bilan sahobalarni yana oyoqqa turishlariga sabab bo'ldi. U zot aytgandi: "Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qodmat." Kim Muhammadga ibodat qilgan bo'lsa, tahqiq Muhammad vafot qildi. Ammo kim Allohga ibodat qilgan bo'lsa shu kungacha, Alloh tirikdir, hargiz o'lmaydi. Astag'fir billah. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ رُسُلٌ أَفَإِنْ مَاتَ أَوْ قُتِلَ انْقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ وَمَن يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ Muhammad bir payg'ambar xolos. Bundan avval ham payg'ambarlar o'tgan. Agar Muhammad vafot qilsa yoki o'ldirilsa, ortingizga qaytib ketasizlarmi? Kim ortiga qaytib ketsa faqat o'ziga ziyon qiladi. Allohga ziyon keltira olmaydi, shokir bandalarni Alloh taolo albatta mukofotlaydi. Bu oyatlarni o'qib berar ekan sahobalar go'yoki birinchi marta eshitayotganda turishar edi. Musibatda qattiqligidan yodlagan, yoddan bilgan oyatlarni esdan chiqarishgan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafotidan keyin Abu Bakr mana bilamiz sahobalarning ittifoqiga ko'ra Rasulullohning o'rinbosari, xalifatur rasul bo'ldilar. Minbarga chiqib, odamlarga xutba o'qir ekan, birinchi aytgan xutbalari quyidagicha bo'ldi. Ey insonlar, men sizlarning ustingizga rahbar bo'ldim.
sizlarning oralaringizda eng yaxshisi bo'lganligim uchun emas. Agar men chiroyli, go'zal, to'g'ri amal qilsam, menga yordam beringlar. Agar xato qiladigan bo'lsam, meni to'g'rilab qo'yinglar. Chunki rostgo'ylik omonat. Xato qilsam betimga yatmasanglar, omonatga xiyonat qilgan bo'lasizlar. Yolg'onchilik esa xiyonat. Noto'g'ri ishni ham to'g'ri deb tursanglar, xiyonat qilgan bo'lasizlar. Haq bo'lgan zaif meni huzurimda kuchli. Lekin nohaq bo'lib turib, sizlarning oralaringizda kuchli bo'lgan kishi meni oldimda zaif. Bilingki, Alloh taolo amr ma'ruf nahiy munkardan tiyilgan qavmni xorlik bilan balolaydi. Birilar ikkinchilarni xato qilayotganligini ko'rib, qavmni ichida bir ma'siyat bo'layotganligini ko'rib, tuzatib qo'yishlik yarab turib, aytib qo'yishgan yaramagan odamlar balo yoppasiga kelishligini mana shu so'zdan tushunib olamiz. Chunki Alloh taolo bir qabilani vayron qilgan farishtalarni yuborar ekan, bu farishtalar bu qishloqning o'rtasida bir taqvodor, oqsoqolni taqvodor bir bandani borligini aytib borishdi Allohga. Taqvodor edi, hamma yog'i yaxshi edi, lekin odamlarni haqqa chaqirmas edi. Baloni o'shining uydan boshlaydi dedi Alloh taolo. Chunki amru ma'ruf nahiy munkar siz bilan biz yelkamizdagi farzlardan bitta bo'lgan farz. Qaysi bir qavm orasida fahsh, fohishalik ziyoda bo'lar ekan, Alloh taolo yoppasiga ularni balolaydi. Alloh va rasuliga itoat qilgan joyimda menga itoat qilinglar. Agar Alloh va rasuliga osiylik qilgan bo'lsam, menga itoat qilmanglar. Turinglar, namozingizni o'qinglar dedi. Mana shu qisqa so'zi bilan o'zini kelajakda bu ummatni ustiga olib boradigan siyosatini, rejasini ko'rsatib qo'ydi. Alloh va rasulining gapida tursam, quloq solinglar, agar chiqib ketsam quloq solmanglar. Xato qilsam tuzatinglar, agar to'g'ri ish qilsam menga ko'mak beringlar. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning saboti Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafotidan keyin bir necha o'rinlarda ko'rindi. Rasululloh vafot qilishligidan burun Mu'tada musulmonlarni boshqarib borgan Zayd ibn Xorisani o'ldirgan Rumga qarshi payg'ambarimiz qo'shin tayinlagan edi. Bu qo'shinni boshlig'i qilib 18 yasharlik Usomat ibn Zayd, ana shu shahid bo'lgan amirning o'g'lini otasini o'chini olishligi uchun qo'shin tayinlab chiqarmoqchi bo'lgan edi. 2 kundan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot qildilar. Rasululloh vafot qilganda Arab jazirasi to'laligicha kofir bo'lib ketdi. 3 shahar: Makka, Madina, Toifdan boshqa hamma shahar dindan qaytib ketdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga Makka fathidan keyin qabilalar vaqt-vaqt bo'lib kelib, butun qabilalar iymon keltirgan edi. Endi Rasulullohning vafotini eshitgandan keyin dindan qaytishni boshladi. Bir toifa biz namoz o'qimaymiz deb chiqdi. Bir toifa biz roza tutmaymiz deb chiqdi. Bir toifa biz zakot bermaymiz deb chiqdi. Mayli la ilaha illalloh Muhammad rasululloh bo'lsin, zakot bermaymiz. Madinaga xavf tug'ildi atrofdagi qabilalarda. Shunda xalifa bo'lgan Abu Bakrga kelib sahobalardan Umar ibn al-Xattob va boshqa kishilar taklif qilishdi. Qo'shin chiqmasin, Madinani himoyasiga kerak bo'ladi deganda jahllari shunday chiqib turib Abu Bakr aytadiki, Allohga qasam deydi. Rasululloh ko'targan bayroqni men tushirmayman. Rasululloh tutgan bayroqni Usomaga men qo'lidagi yerga tushirmayman. Rasululloh chiqqan qo'shin albatta manziliga qarab yuradi. Agar Madinada Ummahatul Mu'minin, mu'minlarning onalariga iflar kelib, tishlari bilan tashlanib, oyoqlariga osiladigan bo'lsa, men o'zim jang qilaman ularga qarshi. Lekin Usomani qo'shini chiqadi. Rasulullohni ko'targan bayroq to'xtamaydi dedi. Sahobalar, bo'lmasam qo'shin chiqadigan bo'lsa, sal Usomadan ko'ra yoshi kattaroq odamni amir qilmaysizmi deganda, yana ham jahllar qattiqroq chiqadi. Rasululloh qo'ygan amirni almashtir deyapsizlarmi? Allohga qasam, qanday bo'lsa shunday chiqadi. Madinaning atrofida Madinaga tajovuz qilishi mumkin bo'lgan qabilalarni ko'p bo'lishiga qaramasdan Abu Bakr sobit turdi va mana shu ishi alal oqibat musulmonlarning foydasiga bo'ldi. Madinaga hujum qilishlikka shaylanib turgan ba'zi qabilalar Usomani qo'shini chiqib ketayotganligini ko'rib, Rumga qarshi yuborayotgan qo'shinda arada shuncha bo'lsa, Madinada ham katta quvvat bor ekan debdi, ular o'zlarini shashlaridan tushib qolishdi. Usoma bordi, Rumni yengdi, katta g'animalar bilan qaytib keldi. Shunda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu mana shu qaytib kelgan qo'shinni ana shu murtadlarga ta'zimni berishligi uchun, dinga qaytadan olib kelishligi uchun ularga qo'shin yubordi. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh deganlarning ustiga qo'shin tortdi Abu Bakr. Sahobalar
yana ikkilanib qolishdi. Axir payg'ambar sollallohu alayhi vasallam umirtu an uqatilan nasa hatta yaqulu la ilaha illalloh fa man qala la ilaha illalloh faqat asama minni malahu va nafsahu illa bihaqqiha degani diyor. Odamlar la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh desa mollarini va jonlarini mendan himoya qiladi degan. Qanday qilib kalima keltirgan kishilarni biz ustiga qo'shin tortamiz deb sahobalar tushunmagan paytda Abu Bakr ularga qo'shin chiqarishida qattiq turib oldi. Mana shunday bir go'zsiz, oriq bo'lgan, ko'rinishi mi qilib ulkan bo'lmagan Abu Bakrning oldiga kirgani birorta bir odamda jur'at topilmadi. Haybat bor edi kishida. Eng jur'atli bo'lgan Hazrat Umarni kirgizishdi. Umar ayting, axir qanday qilib kalima keltirganlarga qo'shin yuboramiz deganda Umar ibn Xattob kirib, sahobalarga shu taklifini aytganda, mana shu nozik bo'lgan Abu Bakr Umarni soqoldan bitta siltib yerga tushirib turib, shunda soqol odam aytadiki, "Ey Xattobning balasi" dedi. Kalima keltirgan bo'lsa ham, Rasululloh davrida bergan zakotni bitta arqonini qisqartiradigan bo'lsa, ularni qirib tashlayman. Zero zakot bilan namozni o'rtasini ajratgan odam musulmon bo'lmaydi. Umar aytadi, dunyoda dedi odam bolasidan qo'rqmasman dedi. Lekin shu o'rinda Abu Bakrdan qo'rqdim dedi. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh desa, lekin namozni inkor qilsa, namoz o'qimasa bo'ladi desa kofir bo'ladi. Namoz o'qib, roza tutsa, lekin zakotni bermasa bo'ladi deb turib, dinda zarur deyilgan farzdan bittasini inkor qilsa inson kofir bo'ladi. Buni Abu Bakr yaxshi bilardi. 11 ta bayroq chiqardi murtadlarni dinga qaytarish uchun. Mana shu o'rin, birodarlar yaxshilab tushunib olaylik. Islom ummatini boshiga kelgan fitnalarning eng kattasi edi. Chunki ummatda chachilib ketishlik xavfi bor edi. Bugun bular zakot bermaymiz desa, bo'pti zakot bermay qo'yinglar desa, ertaga narigisi namoz o'qimaymiz deb chiqadi. Qarabsizki, ummatni ishi sochilib ketar edi. Abu Bakr Siddiq ummatni shunga bitta qilib qo'ygan. Umar ibn Xattob ikki qilib qo'ygan. Bu zakot bermayman degan kishilar islomni yopmasi inkor qilgan kishilar bilan barobar edi. Bu riddalarda o'zini joyiga keltirishlik ishi tugagandan keyin Umar ibn Xattob aytadilar, butun ummatni Abu Bakrning oldida peshonasini o'pib qo'yishlik qarzi bor dedi. Chunki hech kim tushunmay turgan paytda Alloh taolo Abu Bakrning qalbiga mana shunday bir haqiqatni joylagan edi. Siddiq roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrida qanday bo'lgan? Alloh subhanahu va taolo Muhammad alayhisalomni risolati bilan yubordi. U zot avval o'zini oilasidan qavmidan, so'ngra butun bir insoniyatga dinni tarqatdi. Va ularni oldida birinchi bo'lib yordam bergan kishi Abu Bakr Siddiq edi. Bunga hujjatlar ko'p. Rasululloh aytadilar, "Alloh meni payg'ambar qilib sizlarga yuborganida sizlar kofir bo'ldinglar menga ko'pchiligingiz. Faqat Abu Bakr ikkilanmasdan iymon keltirdi. Moli bilan, joni bilan menga ko'makchi bo'ldi." Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu birinchi bo'lib iymon keltirdi. Mashhur hadis. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sizlarda bittalarning iymoningizlar mukammal bo'lmaydi, toki o'ziga yaxshi ko'rgan narsasini birodariga ravo ko'rmaguncha. Mana dunyoda o'ziga inson ko'p narsalarni yaxshi ko'radi. Sanaylik-da, birinchi pul deymiz, sog'lik, tinchlik, xolos bilamiz. Lekin eng katta yaxshilik nima? La ilaha illalloh. Chunki haqqancha pildek sog' bo'ling, ming yil umr kechiring, Fir'avndek boy bo'ling, lekin la ilaha illallohni Alloh bermagan bo'lsa, sizni hayotingiz sarhashaqaga arzimaydi. Eng katta yaxshilik la ilaha illalloh. Abu Bakr mana shu kalimani o'ziga qanday ravo ko'rgan bo'lsa, iymon keltirgan birinchi kunidan boshlab odamlarni da'vat qilishga bel bog'ladi. Qaranglar, iymon keltirdi, bo'pti o'zimga kelib olay bir ikki kundan keyin. Asal devor pevolini tomponmi, xullas, yo'q, iymon keltirdi-da, bu kishining iymonini komilligini ko'rib ko'rin shu yerdan. Iymon keltirdi-da, ravo ko'ryapti. Mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, agar ummatning iymoni bitta pallaga qo'yilsa, hammasiniki, sahobalardan tortib tobiinlargacha, hozirgi zamonimizgacha, ikkinchi pallaga Abu Bakrning iymoni qo'yilsa, Abu Bakrning iymoni og'ir keladi deydi. Ya'ni shunchalik iymoni og'irmi? Ha, shunday og'ir. Ulamolardan biri mana shu haqida shunday bir fikr bildiradiki, nimaga deydi Abu Bakrni iymon og'ir kelar ekan? Tirikligida jannatiy ekanligini xabarni eshitgan 10 ta sahoba bo'lgan, bilasizlar.
Shulardan 6-tasi Abu Bakrning qo'liga iymon keldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, bir kishi ikkinchi kishini savobli ishga dalolat qilsa, ikkinchi kishi savobli amal qilsa, dalolat qilgan odamga ham savobi boradimi? Mana shu 6-ta jannatiy sahobani islomiga sabab bo'lgan Abu Bakrga shu sahobalarni qilgan amalidan ajr bo'ladimi? Qo'shing o'z Abu Bakrning o'zini qilgan savoblarini. Kim yeta oladi bu zotga? Da'vat qilgan birinchi kunida kimlar iymon keltirdi? Ko'ringlar. Usmon ibn Affon. Xulofoi roshidlar tushunsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ikkita qiziga kuyov bo'lgan sahoba. Talha ibn Ubaydulloh. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yaqin sahobalaridan Zubayr ibn al-Avvom, payg'ambarimizning ammalarining o'g'li. Har bir payg'ambarni havorisi bo'ladi ishongan dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Meni havorim Zubayr ibn al-Avvom degan. Kimlar Abu Bakrning qo'lida iymonga kelyapti? Sa'd ibn Abi Waqqas. Ota-onam fido bo'lsin sizga esab, oting deb turib, Rasululloh faqat Sa'd ibn Abi Waqqas uchun ota-onasini fido qilgan. Umrini oxirigacha maqtan yurgan bu kishi. Birinchi kunda iymon keltirgan 4 ta odam tirikligidagi jannat yolamadi 4-tasi. Ikkinchi kunda qilingan da'vatida Usmon ibn Maz'un, Abu Ubaydah ibn al-Jarroh, Abdurrahmon ibn Auf, Abi Salama ibn Abdul Asad, Arqam ibn Abil Arqam. Abu Bakr hamma ishda hamma sahobadan o'zib ketgan. Endi bular hech qaysisi bu ishda o'zolmaydi, chunki ularning islomiga Abu Bakr sabab bo'ldi. Nimasi bilan aziz bo'ldi Abu Bakr? Bu ummatga yaxshilik ravo ko'rganligi bilan, la ilaha illallohni odamlarga ravo ko'rib ilinganligi bilan aziz bo'ldi. Bizda bormi shu narsa? Biz nimalarga shoshilyapmiz? Va fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Mana shu ishni qilishlikda deyapti Alloh taolo. Oxiratda ishini qilishlikda bir-biringlar bilan musobaqa o'ynaylar deydi. Inson xohlaydimi, xohlamaydimi musobaqa o'ynaydi hayotida. Kim kiyishda, telefon tutishda, mashina minishda, uy solishda. Xullas bilamizmi nimalarda musobaqa bo'ladi? Biz hamma narsada musobaqamiz bor. Faqat oxirat ishida biroq bilan musobaqa o'ynaganmizmi? Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam zamonida Makkada yashayotgan u zotga ham juda ko'p aziyatlar, mashaqqatlar bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarligi 5-yilida yilida musulmonlarga aziyat qattiq bo'lib ketganligidan Habashistonga hijrat qilishlikka ruxsat beradi. Agar xohlasanglar, Habashistonga boringlar, u yerdagi podshoh odil, uni huzurida hech kimga zulm qilinmaydi deydi. Sahobalar Habashistonga hijrat qilishni boshladi. Birinchi bo'lib hijrat qilgan kishi Usmon ibn Affon roziyallohu anhu bo'ladilar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Usmon haqida aytadiki roziyallohu anhu. Lutdan keyin, Lut alayhissalomdan keyin birinchi hijrat qilgan kishi Alloh yo'lida Usmon ibn Affon deydi. Abu Bakr Siddiq ham Rasulullohning mana shu so'zlariga quloq soldida Habashistonga hijrat qildi. Makkadan chiqib 5 kun masofa yurgandan keyin Birakul G'imat degan joyga yetib bordi. Bu joyda Habashlarning bir qabilasi yashardi. Ahobish deyiladi, Habash degan so'zni jamla. Bu yerga kirganida mana Abu Bakr Qurashni sayyidlaridan, Ahobishlar ham haj qilgani bo'ladi, Abu Bakrni tanidiganlari bor. Ularning ichidan Ibn Dug'unna degan kishi Habashlarning sayyidi. "Ey Abu Bakr, qayoqqa ketyapsiz?" "Yurtimizda Rabbimizga ibodat qilish imkoniyati bo'lmadi, Alloh yo'lida hijrat qilyapmiz." Deganda, "Sizda kishi yurtiga sig'masligi mumkin emas. Axir yetimni boshini silasiz, musofirga yordam bersiz, qarindosh urushingizni joyiga qo'ysiz, shunday bir fazilatli kishini yurtidan hayishligi joiz emas. Yuring men bilan dedi-da, Makkaga tarab keldi qaytarib. Qurayshni sayyidlar yig'ilib turgan joyga borib, Ibn Dug'unna, bunday kishi yurtidan haydalishi chiroyli ish emas. Abu Bakr meni himoyam ostida. Kim Abu Bakrga tajovuz qilsa, Ahobish qabilasi bilan jang qiladi. Quraysh kelib aytdiki, Ibn Dug'unna, seni himoyani tan olaylik. Faqat aytib qo'y. Bu Qur'on o'qib, bizni haqorat qilib, ota-bobolarimizni ahmoq qilib, butlarimizni haqorat qilmasin. O'zini uyida ibodat qilsin deydi. Abu Bakr qabul qildi. Uyida, uyini bir saxsining chekasiga bir masjidga o'xshab bir narsani bino qildi-da, Qur'onni baralla qo'yib o'qirdi. Namozda turardi. Qur'on o'qiganda yig'lardi Abu Bakr. Mushrik bo'lgan qo'shnilarini, ayollari, farzandlari ko'rib ta'sirlanardi. Bundan jazavaga tushgan Quraysh Ibn Dug'undan chaqirib kelishdi. Sen mana himoyangga olgan Abu Bakr yana o'sha ishini davom ettiryapti. Yana bizni haqorat qilyapti, yana Qur'on o'qiyapti.
İbn Dug'una Abu Bakr'a kelib, "Ey, men seni bularda haqorat qilsin deb himoyamga olganim yo'q. Agar buni qiladigan bo'lsang, men himoyamni tortib olaman" dedi. "Ol himoyangni" dedi. "Bu meni dinim" dedi. "Qur'on o'qishlik, haqqi gapirish meni dinim" dedi. Himoyasini Ibn Dug'una qaytarib oldi. Yana Abu Bakrga o'sha aziyatlar, o'sha mashaqqatlar qoldi. Bu kishini Habastonga bormasligini sababi mana shu voqea bo'ladi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عمر بن الخطاب رضي الله عنه شنده ديدلر أبو بكرنين بر تونه بر كيچسي عمر عائلسنين حمسدن أفضل أبو بكرنين بر كونه Umar oilasining hammasidan yaxshiroqdir. Keling, Umar ibn Xattobdagi zotni Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuga bergan bahosini, mana shu so'zlarini tafsirini ko'rib chiqamiz. Abu Bakrning bir tuni Umarning oilasini hammasidan yaxshi deyishligini sababi nima edi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga hijrat qilishlikka izn berildi. Abu Bakr Siddiq bir necha marotaba Madinaga hijrat qilishlikka Rasulullohdan izn so'raganlarida sabr qiling, shoyat Alloh sizga bir hamrohni qilib bersa. Shu sababga ko'ra Abu Bakr Siddiq Madinaga hijrat qilmadi. Rasulullohni hamroh bo'lishigini umidida ikkita tuyani bog'lab safar tadorigini ko'rib qo'ydi. Alloh taolo iroda qilgan tunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Bakr Siddiqning uyiga keldida, "Ya Abu Bakr, menga izn berildi hijrat qilishlikka." Shunda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu qattiq yig'ladida, "Ya Rasululloh, bu as-suhba mi? Sizga meni hamrohligim mi? Madinaga hijrat qilishlik baxti menga muyassar qildimi?" Rasululloh "Ha" deb javob berdilar. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu shunday yig'ladilarki, Oysha onamiz aytadi, kishi xursandchilikdan bunchalik yig'lashligini birinchi marta ko'rishligini. Abu Bakr tayyorlab qo'ygan ikkita tuyani bittasini Rasulullohga taklif qildi. Rasululloh "Puli bilan olib minaman" dedi. Ya'ni xizmatini to'lashligi bilasiga. Oysha onamiz aytadilar, tezlik bilan ikki kishiga kerak bo'ladigan oziq-ovqat yo'l tadorigini qilib berdik va ikkita qopga soldik bu ovqatlarni. Bu ovqatlarni og'zini baylashlikka ip topilmay turgan paytda Asmo bint Abu Bakr, Abu Bakrning qizlari belidagi belbog'ini yechdida ikkiga bo'lib, mana shu qoplarda og'zini bog'lab berdi. Va mana shu o'rinda Zoti Nitoqayn, ikki belbog' sohibasi degan laqabni oldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abu Bakrning uyidan tunda orqa tomondagi eshikdan chiqib ketishdi. Chiqishdilarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Mana har bitta qilayotgan ishida siz bilan bizga ibrat bo'lgan zot Madina shimolda bo'lsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shimolga qarab emas, janubga qarab yurdilar. Nima uchun? Alloh taolo bu zotni saqlar edi, payg'ambarimizni himoya qilishligini Alloh taolo o'zini kafilligiga olgan edi. Lekin payg'ambarimiz nimaga bunday qildi deilganda ummatlarga ibrat bo'lishligi uchun Rasululloh mana shunday sababini qildi. Agar kimdir sababini qilmasdan bir natijaga yetishligi mumkin bo'lsa, bu Rasululloh edi. Lekin Rasulullohdek zot ham Allohning va'dasini olgan kishi sababini qildilar. Aksincha janubga qarab yurdilar. Janubga bordilar, Savr tog'idagi bir g'orga yetib bordilarda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, "Ey Rasululloh, turib turing shu yerda" dedi. G'orga kirdi. Kirib ichidagi teshiklarga bitta-bitta qo'llarini tiqib, u yerda bir zaharli hasharot yoki bir ilonlarni bo'lishligini xavotiri borligi uchun teshikni bittadan ko'rib chiqdi-da, keyin Rasulullohga kirishlikka taklif qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kirdi. Shu g'orda Abu Bakr Siddiq va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 3 kun turdilar. Bu 3 kunning ichida Quraysh payg'ambarimizni chiqib ketganligidan xabar topib, 3 kun Makka Madina yo'lini juda bir qattiq isqvorlarni quvalab Rasulullohni va sahobini qidirishdi. Tirigi o'ligiga 100 ta tuya va'da qilindi. Bu juda katta boylik edi u davr uchun. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdagi zot, yana qaytarib aytamiz, Alloh taolaning nusratida turgan kishi sababini qildi birodarlar. Allohga aytgani bo'lib tavakkal qilib chiqib ketgani yo'q. Sababi qilinadi, keyin tavakkal qilinadi.
Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bilan payg'ambarimiz g'orga kirdida, shu yerda 3 kun qoldi deb aytdik. Mana shu 3 kun ichida Abdulloh Abu Bakrning o'g'li kunduzi bilan Makkada shaharda ichida yurib, tun tushganda kechqurun kelib g'orga Makkada bo'layotgan ishlarni xabar yetkazib turdi. Xabar yetkazayotgan ham Abu Bakrda oilasidan. Buni izlarini, kelib ketganlik izlarini yopishlik uchun Abu Bakrning mavlosi Amr ibn Fuhara qo'ylarni orqasidan izlab yo'q qilishni haydab kelardida. G'orni oldiga kelib, qo'ylardan sog'ib payg'ambarimiz Abu Bakrni sug'orib, yana qaytib ketar edi. Ya'ni bu ishlarning hammasi Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ning oilasi ishtirok etdi. Shuning uchun Umar ibn Xattob aytadilar, Umarni butun oilasidan ko'ra Abu Bakrni bir tuni afzal deydi. Chunki hijrat qilingan kechada Rasulullohning faqat Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ning oilasi xizmatida turdi. Abu Bakrni bir kuni Umarning oilasidan afzal deishiga sabab bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Isro va Miroj xabarini Quraysh yetkazganda hech kim ishonmadi. Lekin Abu Bakr Siddiq eshitishligi bilan darro tasdiqladi. Agar shu so'zni Rasululloh aytgan bo'lsa, tahqiq rost gapiribdi dedi. Va mana shu o'rinda payg'ambarimiz birinchi marta u kishini va anta Abu Bakr As-Siddiq, siz As-Siddiqsiz deb nomladilar. Umar ibn Xattobni Abu Bakrga bergan baholari mana shunday bo'ldi. Rasulullohni Madinadan hijrat qilib chiqqanligi, Abu Bakrni ham g'oyib bo'lganligidan xabar topgan Abu Jahl ertasi kuni Abu Bakrning uyiga keldi. Asmo bint Abu Bakr eshikni ochdi. Abu Jahl habis so'radi, "Oting qayerda?" Asmo, "Bilmayman" deb javob berdi. Shunda qattiq bir tarsa kurib, Asmoni yerga yiqitdi. So'ngra ayol kishini urganligidan xijolat bo'ldi, chiqib ketdi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu payg'ambarimizga o'zini joni bilan qanday xizmat qilgan bo'lsa, moli dunyosini ham shunday sarf qilgan edi. Hijrat kechasi uyida bor bo'lgan 5000 yoki 6000 dirham pulni hammasini olib Alloh va Rasulining yo'lida sarflashlikka o'zi bilan olib chiqib ketgan edi. Abu Bakr, "Nimani qoldirdingiz uyga?" deganida Madinaga borganda Alloh va Rasulining roziligini qoldirdim dedi. Abu Quhofa, Abu Bakrning otasi, Abu Bakrni hijrat qilib chiqib ketganligini eshitgandan keyin o'g'lining uyiga keldi. Asmo va Oyisha bordi unga. "Otangiz sizlarga biror narsani tashlab ketdimi?" deb so'radi. Otasi ko'zi amo, ko'zi ojiz bo'lib qolgan kishi edi, ko'rmasdi. Asmo bobosini ko'ynini xotirjam qilishi uchun Abu Bakrni pullari turadigan xaltaga mayda toshlarni oldida solib, oborib bobosini qo'liga tutdi. Bobosi ko'tarib ko'rib turib, "Ha, agar bunchani tashlab ketgan bo'lsa, ko'p pul qo'yib ketdi" deb xotirjam chiqib ketdi. Vaholanki Abu Bakr uyiga hech qanday bir dunyo qoldirmagan edi. Abu Bakr Siddiq g'orda 3 kun turdilar-da Madinaga qarab ravona bo'lar ekanlar, goh Rasulullohning oldiga o'tib olardi, goh orqasida ketardi. Goh o'ng tomoniga, ba'zida chop tomoniga o'tib olardi. Rasululloh esa bu narsaga parvo qilmay, Qur'on o'qib ketardi. Oxiri bu bezodagarchiligi ko'payib ketgandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Ey Abu Bakr, ha sizga nima bo'lyapti? Namuncha bezovta bo'lasiz?" "Ya Rasululloh, orqamizdan quvib kelayotganligini o'ylasam, orqadan kelib qolmasin deb orqangizda yuraman" dedi. "Oldidan biror bekinib turgan bo'lsa, chiqib qolib sizga bir hujum qilib qolmasin deb oldiga o'tib olaman." O'ng tomon, chap tomon shunda bir bezovta bo'lganida, "Ey Abu Bakr, xotirjam bo'ling. Alloh biz bilan birga." "Biz bilan birga" deb Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu aytadi. Hijratning 11-chi yili, Robiul avval oyining 12-chi kunida, dushanba kunida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot qildilar. Vafot qilganligida Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu qanday bir sobit turganligini avvalgi suhbatlarda aytib o'tgan bo'ldik. Ansorlar Rasululloh vafot qilgan kuni Banu Soida sahifasi, ya'ni ayvonida to'planishib, bitta amir bo'lishga ittifoq qilishdi. Ya'ni o'zlaridan bo'lgan Hazrat qabilasining ulug'laridan bo'lgan Sa'd ibn Ubodah roziyallohu anhu ansorlarga amir bo'lishlikka ittifoq qilishdi. Hamda muhojir kishi tavof qilar ekanlar o'tirib o'zicha o'ylanardi. Kalima keltirib musulmon bo'ldi, lekin qalbida hali tamomiy taslimiyat yo'q. O'zicha o'ylab o'tirardi. Qoldirib qo'ydim Makkani. Endi nima qilsam ekan? Bu ichida bo'lyapti. Qaysi qabilaga bor yordam so'rasam ekan deb turganida bir kishining qo'li uni yelkasiga qo'yildi. Shunday qarasa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ustlarida turardi. "Ya Abu Sufyon, unda Alloh seni xor qiladi" o'tib ketdilar. Rasululloh tavofni tugatdilarda Bilolga buyurdilar.
Ka'baning ustiga chiqib qoraqul ozon aytdi. Yurtidan quvilgan sahobalar Bilal ozoni eshitishga shuni mushrob o'tirishdi. Uzoq ozon aytganda Abu Sufyon o'zini ikkita hamrohi bilan o'tirar edi. Ulardan bittasi Horis ibn Hisham, ikkinchisi Usaydni o'g'li. Usayd bu ham islomga kirdi, lekin qalbi islom bilan emas hali. Otam Usaydni Alloh yaxshi ham o'ldirib qo'ygan ekan. Bu qulni chiqib ozon aytganligini eshitirmadi quloqiga. Ya'ni mazza qildi deyapti bu narsani bilmasdan. So'ngra yonidagi Horisga qaradi, Horis otam Hishomni yaxshi ham o'ldirib qo'ygan ekan jonini olib. Mana shunday xorlikni ko'rmadi. Qul chiqib ozon aytganini ko'rmadi deb turib Abu Sufyonga qarashdi. Abu Sufyon ham bir narsa deyish kerak. Ikkisiga qarab turib, men hech narsa demayman dedi. Men hech narsa demayman, chunki hozir men gapirib qo'ysam, mana u yerda yotgan tosh Muhammadga xabar yetkazib qo'yadi dedi. Deb gapini tugatmay turib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keldilarda, otang Usaydni yaxshi o'ldirgan ekan-a? Qulni ozon aytganini ko'rsatmasdan. Hishomni yaxshi o'ldirgan ekan-a? Deb turib, so'ngra Abu Sufyonga qarab, "Abu Sufyon, to'g'ri aytding. Agar sen bir narsa desang, mana shu tosh menga xabar beradi" dedilar. Qalbimda to'liq islom joylashdi dedi. Mana shu kishilarni qalbini islomga ulfat qilishligi uchun Hunayinda tushgan aksar o'ljani mana shu kishilarga berdi. Shuning uchun ansonlarga bermagan edi. Yomon ko'rganligidan emas. Ularni qalbini kasb qilishlik kerak edi. Abu Sufyon Rasulullohdan o'lja so'rab kelganida 100 uqiya oltin, 100 uqiya kumush dedi. Juda katta boylik edi bu. Islom tilida hali qalbiga o'rnashib bo'lmadi bularda hali. O'g'li Muoviyaga ham ey Muhammad dedi, 100 uqiya oltin, 100 uqiya kumush. Kichkina balachasi o'g'lim Yazidga ham dedi. 100 uqiya oltin, 100 uqiya kumush dedi. 600 uqiya oltin, kumush bo'ldi. Bu shunday bir katta bir boyligidiki, og'irligidan chekib ko'tara olmay qoldi Abu Sufyon. Yordamlashib olinglar deganida Rasululloh o'zing ko'tarasan dedilar. Bir narsa qilib yelkasiga ortib, oyoqlarini qiyshatirib zo'rg'a bosib ketib qoldi. Bu ishlar boyaga aytganimizdek Makkaga da islomga kirgan kishilarning qalbini kasb qilishlik uchun edi. Lekin ansorlar bizga hech narsa bermadi deb xafa bo'lib turganlarida Sa'd ibn Uboda, amir qilib saylangan Sa'd ibn Uboda keldi deya Rasululloh. Ansorlar bu bo'layotgan ishlardan ko'p ham rozi bo'lishmayapti. Ya'ni bizga o'lja tegmayapti. Rasululloh ansorlar shunday deyotgan bo'lsa, siz o'zingiz nima deyapsiz dedi. Qavmini sayyidi, mutloq sayyidi. Ha men ham shu ansorlarning bittasiman dedi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yig'ing ansorlar dedi. Faqat ansorlar yig'ilishdi. Faqat ansorlar yig'ilishdi. So'ngra ularni oldiga chiqdilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Ey ansorlar jamoati, menga shunda shunday so'zlar keldi. Butun boylik Makkaga qolib, men sizlar bilan Madinaga ketishligim o'zi yetmaydimi dedilar. Dunyodagi hamma boylikni Makkaga tashlab, meni sizlar bilan ketganligim sizlarga kifoya qilmaydimi deganda ansorlar dotta yig'lashdi. Ya Rasululloh kifoya qiladi. Mana shu so'zlarni hammasini Abu Bakr zikr qildida, Sa'd ibn Ubodani qondirishik uchun, "Ey Sa'd, eshitgansiz, Quraysh bu ishning amiri bo'ladi. Odamlarning yaxshisi yaxshilar yashaydi, fojirlari fojirlar yashaydi" degan Rasululloh so'zini aytganda, "Shu yerda boradingiz" deganda Sa'd ibn Uboda rost aytdingiz dedi. Sizlar Quraysh amirsizlar, biz sizlarga vazirimiz dedi. Shundan keyin sahobalar shu yerda to'plangan muhojir va ansorlarning kibor sahobalari Abu Bakrga bay'at berishdi. Abu Bakr so'zsiz ularning ustida boshliq xalifa bo'ldi. Abu Bakrga bay'at berishni nihoyasiga yetgandan keyin Abu Bakr o'rnidan turdida ularga qarata quyidagi qisqagina xutbasini aytdi. Men sizlarning ustingizda amir bo'ldim. Vaholanki men bu ishga karih ko'raman. Agar sizlardan biringiz bu ishni meni yelkamdan olganida Allohdan umid qilib shu narsani so'rab xohlar edim. Sizlar menga mana shu ummatni ishini yelkamga yuklatdingiz va agar sizlar Rasululloh ish yuritgandek yuritishimni talab qilsanglar men qila olmayman bu narsani. Chunki Rasululloh vahiy bilan Alloh taolaning madadi bilan quvvatlangan kishi edi. Men esa payg'ambar emas, sizlarga o'xshagan bitta odamman. Men sizlarning oringizdagi eng afzalingiz ham emasman. Agar meni to'g'ri yo'lda turganligimni ko'rsangiz, itoat qiling. Agar adashgan bo'lsam, meni to'g'ri qo'ying. Abu Bakr aytadi: "Men ularning bayatini qabul qildim. Nima uchun? Nima uchun? Agar Abu Bakr ham rad qiladigan bo'lsa,
Hatta Abu Ubayda bilan Umar rafqa gandik. Ümmetli ortasında fitne bulup, dinden katip geçtik. Bu maslığı için bayatını kabul kıldım. Sakifa günü de verilgen bayattan ertesi günü, ammavi surette Abu Bakir'e bayat verişliği başlandı. Abu Bakir Sıddı raziyallahu anhudan avval Umar ibn Hattab turdu. Allah'a hamd, Peygamber aleyhisselam'a salavatlar etti. Hem de, ey Müslümanlar, Allah sizlerin içinizde Peygamber'ini yubardı. Şu bilen sizlerini aziz kıldı. Kitabını kaldırdı. Şu kitabı yer geçinler. Allah da Allah sizlerge Resulullah'ın dostu bugün, gardegi kişinin bittesi bugün, sahabalarının en amzalı bugün Abu Bakir'in üstülerge vali kıldı, türüler bayan verilerdi. Ve yapması ki ammavi suratta kavm Abu Bakir'e bayan verdi. Abu Bakir hemmenin bayatını kabul kılıp, emirlikini zımmasa göğünden keyin turup hutubu okudu. Ve insanlar, oranınızda emirlikini menge topşirdiniz. Bu halen ki men sizlerinin afzalingiz emas mı? Eğer çıralı iş kısam, menge yordam verin. Eğer natoğru iş kısam, meni toğrulab koyun. Zero, razgöylük amanetdir, yalgın ise hiyanetdir. Kıska söz, möcüz söz, manasını körelik. İşte rehberliği de turgan, işte başı da turgan kişinin, natoğru kıyan işini indemesinden toğru da turuşlik hiyanet bu. Toğru iştikigen payette yordam vermezlik hıyanat bulgendik. Min toğru bulsam, yordam veriler. Eğer natoğru bulsam, tüzatiler. Eğer inlemesiler, hıyanat kıyan bulasılar deyiler. Sizlerin oranınızda zayıf kişi, eğer hak bulsa, beni huzurumda küşlidir. Onun hakkını öndürüp veremem. Sizlerin oranınızda küşlü bulgen kişi, eğer nahak bulsa, beni aldığımda zayıf, hakkını başkalarına öndürüp veremem. Kaysi bir kavim, amr-ı maruf nahi mümkânını tarif ederken, Allah onlarını har kıladı. Kaysi bir kavim içi de fahşelik ziyade buladigen bosa, fahş ziyade buladigen bosa, Allah ammavi bala bulan balalıydı. Allah ve Resulü'ye itaat kılgen oranda itaat kılın. Allah ve Resulü'ye asili kısam itaat kılın. Bana şu kıska sözü bilen bu ümmette üstüde alıp buladigen siyasetini, bu ümmette üstü güzeldigen dasturunu Abu Bakir bayan kıldı. Allah ve Resulü'ye yapıge doğru kese itaat kılıylar, na doğru bosa tüzetiyler. Abu Bakir Sıddık raziyallahu anh'ını Resulullah'dan keyin bu ümmetin işini başkalıştık ki en haklı ekenliğe Kur'an'dan, hadisten ve sahabaların icbadan daliller, minlegen daliller var. Kur'an'daki dalil. Estaizu billah. İz ahracahu allazine kafaru thaniye ithneyn iz huma fil ghar اِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِ لَا تَحْزَنْ اِنَّ اللّٰهُ مَعْنَا Ona kafirler, iki kişinin biri bulgen halde, haydar çıkarganları da, öşende iki olan garda, bulgen payetleri de, hamrahige, gamgin bulma, Allah biz bilen bir yedir, deydi. İmam-ı Razi, şu ayetini özü de, Abu Bakir'ni faziletdeki dalalat kıladigan, bir kança bir işareler, hüccet dalileri var, deydi. Birinci, vacih. Agar Abu Bakir Siddiq roziyallohu anhuni qalbini yorib ko'rishning iloji bo'lganida Abu Bakirda ustida qanday islom bo'lsa, qalbida ham shunday islom topilgan bo'lardi. Rasululloh Abu Bakirning ichidagi iymoniga shubhasi yo'q edi. Shuning uchun hech kimga aytmagan sirini Abu Bakirga kelib aytdi. Hijrat qilishlikka ruxsatni Abu Bakirga aytdi. Birinchi afzalligiga dalil shu. Ikkinchi Abu Bakirning fazilatiga da'vat qiladigan narsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam atrofidagi sahabalar shubhasiz hammasi Rasulullohni yaxshi ko'rardi. Rasulullohning xizmatiga har doim shayid ular, lekin nimaga Alloh taolo ayni Abu Bakrni tanladi? Agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xizmatini qilib, hijratda birga ketishlik ixtiyorida bo'lganida biror bir yaqinroq qarindoshi ketsa bo'lmasmidi? Abu Bakrni Alloh taolo tanlashligi u zotning darajasini qanchalik ulug'iganligiga bir dalil bo'ladi. Uchinchidan hamma sahobalar Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni qoldirib Madinaga hijrat qilib ketishdi. Abu Bakir ham tashlab ketmoqchi bo'ldi, lekin borib izn so'radi. Ya Rasululloh, Madinaga hijrat qilaveraymi? Rasululloh to'xtatib qoldi. Albatta bu yana Abu Bakirning fazilatiga ishora qiladi. To'rtinchidan Alloh taolo ikki kishining biri deyapti. G'orda bu o'rinda faqat Abu Bakir bilan bo'lgan. İki kişinin biri deyekende Resulullah'tan keyingi oranga kim koyulayaptı? Bu Kur'an'da Abu Bakir'in faziletine dalat kıladigan hüccetler. Beşinciden
Xabarlarda kelishiga ko'ra, Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu g'or oldiga istixvorlar istab kelib, ularning oyoqlarini ko'rib turgan paytda qattiq qayg'uga tushdi. Qattiq xavotirga tushganda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday bir hadislar bilan taskin berdi. Ma zannuka ya Abu Bakr bi ithnayn Allohu salisuhuma. Uchinchi sherigi Alloh bo'lgan ikkita odam haqida qanday gumoningiz bor? Uchta zikr qilinayotganda bittasi Alloh bo'lsa, bittasi payg'ambarimiz bo'lsa, bittasi Abu Bakr bo'lyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ketdi, Rafiqullah aloyga hijrat qildi. Kim qoldi? Ana shu ikkitani bittasi qoldi. Shubhasiz Abu Bakr hamma sahobalardan afzal edi. 6-dan iz yaqulu li sohibihi. Alloh taolo shu oyatda aytayapti, Muhammad payg'ambar o'zini do'stiga qayg'urmang deb aytdi. Payg'ambarimizni do'sti ekanligini Alloh taolo aytdi. Bu ham Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning sharaflaridan. 7-si Rasululloh sollallohu alayhi vasallam la tahzan innalloha ma'ana. Mahzun bo'lmang, Alloh biz bilan birga dedi. Birodarlar, Muhammad alayhisalom bilan Abu Bakr g'orda turganda ularning sherigi uchinchisi kim bo'lyapti? Alloh bo'lyaptimi? Alloh taolaning birga bo'lishligi nima degani? Alloh taolaning hidoyati, Alloh taolaning nusrati, Alloh taolaning ma'iyati. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bilan Alloh men birgaman deyapti. Mana shu so'z Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning fazilatiga dalolat qiladi. Va 8-dan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Makka'dan hijrat qilib chiqib ketganligi Madinaga xabar yetilindi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam to'g'ri Madinaga ketmadi aytdik. Balki g'orga borib 3 kun o'tirdi. Demak, Makka'dan chiqqanda boriladigan kundan 3 kunga cho'zilib ketdi chiqqan vaqti. Mus'ab ibn Umayr Madina ahlini, muhojir va ansorlarni Rasululloh kelishi kutilgan kuni hammasini haydab chiqardi. Chiqib kutishardi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Lekin 3 kun g'orda turganligi uchun kech qolishardi. Mana shu 3 kun ichi chiqishardi kutib. Rasulullohni kutib olishlikka Mus'ab hammani olib chiqishligini hikmat shuki, Madinani xo'jayini kelyapti. Madinani ishini yurgizadigan sayyidi kelyapti. Rasululloh kelyaptilar. Bir necha kun olib chiqdi. 4-chi kuni payg'ambarimiz kirib keladigan kun, 4-chi kun chiqishdi, kecha turdi ular. Kelmagandan keyin odatdagidek qaytib ketayotganda har kuni muhojir ansorlarni kutgani chiqqanligidan yahudiylar ham chiqadigan bo'lishib olgan edi. Yahudiylardan bittasi xurmo daraxti ustida turgan bo'ladi. Muhojir va ansorlar qaytib kirib kelayotganlarida uzoqdan ikki kishi ko'rindi. Bu ular kutayotgan, ko'rishlikka mushtoq bo'lgan, ularga jannatni xabarini, jannatni va'dasini bergan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keladi hamrohi bilan. Ana sizlar kutayotgan kelyapti dedi. Makkalik muhojir va ansorlar tola al-badru alayna min saniyatil wada vajabash mana shu mashhur nashidan aytib kutib olishdi. 8-chi aytilgan fazilat bu yerda. Muhojirlar Madinaga kelgan bo'lsa, ba'zi ansor, ba'zi muhojirni tanirdi, tanimas edi. Endi Abu Bakr payg'ambarimiz bilan yolg'iz kelayotgan paytda hamma Abu Bakrni ko'rdi. Ko'pchilik ansorlar Rasululloh bilan Abu Bakrni ajrata olmaganligi uchun qaysinisi, qaysinisi deb bir-biriga qarab savol berishar edi. Qaysinisi Rasululloh deyapti. Abu Bakr Siddiq payg'ambarimiz ustiga salqin qilib bir narsadan tutgan paytda shunda bilishdi. Abu Bakr soyabon shoyganligini. Mana shu oyatning o'zidan bilinib turibdiki, Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu sahobalarning mutloq afzali. Va Rasulullohdan keyin bu ummatning ishini boshqarishlikka eng haqli kishi edi. Qur'ondagi oyatlardan va sayujannabuhal atqo moli dunyosini Allohning roziligi yo'lida sarflaydigan taqvodor jahannam o'tidan uzoq qilingan. Mana hurmat yuzasidan aytadigan bo'lsak, bizda bizning zamonimizga kelib shunaqa bo'lib qoldiki, bir odamni hurmati, obro'yi, odamlar ichidagi bir gapini o'tishligi aniq narsalar bilan belgilanadigan bo'lib qolgan. Pul bilan, amali bilan, qanday tutgan mavqei bilan, dunyosi bilan gap qisqasi. Lekin Alloh taoloning huzuriga borganda bu narsalarda sariq-chaqalik qadri bo'lmaydi. Alloh taolo nima degan? Inna akromakum indallohi atqokum. Allohning huzurida sizlarning orangizda hurmati balatroqlari Allohdan ko'proq qo'rqqanlari. Demak, taqvodor banda Alloh uchun hurmatli. Endi Abu Bakrni kim taqvodor deyapti? Alloh taolo o'zi aytyapti. Taqvodor kim? Insonlarda eng afzali. Insonlarda eng afzali kim? Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu payg'ambarlardan keyin. Ibn Umar roziyallohu anhu mana hadislardan
Abu Bakr'ın faziletiyle dalalet kıladı. İbn Ömer radıyallahu anh dedi ki, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanlarında Abu Bakr'a hiç kimi tenk duyurmasıdık. Sonra Umar'ını, sonra Osman'ını görerdik. Ondan kengilerini birini ikincisinden acilatmasıdık. İbn Ömer başka hadislerde aytadılar, Rasulullah tirik davrlarida birinci olup Abu Bakr'ını, keyin Umar'ını, keyin Osman'ını görerdik. Şundaki sanardık. Rasulullah eşitlerdiler de indemezdiler. Yani şu nesene toğruluğa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sükut bilen toğruluğa cevabını verirler. Sahabalar ve tabiinlerin icması. Hiç kaysi sahaba ve hiç kaysi tabiin Abu Bakr ve Umar'ın afzal ekenliği hakkında ihtilaf kılmayanlar. Keyinçelik sahabalar hakkında ihtilaf kılmayanlar bulsayam, ular Osman bilen Ali'nin fazileti hakkında ihtilaf kılıştı. Lekin ular ham Abu Bakr bilen Umar'ın fazileti de hergiz ihtilaf kılmadılar. Sahabe-i kiramlarının hiç kaysi Abu Bakr'ın halife buluşluğuna karşı bulmadı. Ular belki münasaki icma bulan, kursançlık bulan bayat verdiler. Bana kuyudaki hadisini ayeti öttük. Eğer ansarlar bir vadiye yürüseler ve insanlar başka vadiye yürüseler, ansarlar vadisi yürüyen bulardım dedi. Sa'd, siz tahkik Resulullah'ın şimdi sözlerini yaşayansız, emirlik, Kureyş'e ve insanların yakşıları yakşılarına facileri facileri ergeçer degen, eşkenz degen de Sa'd-ı Nurba'da ha sizler amirsiler, bizler vazirimiz de betken edin. Bana şu sözden, ansarlarının seyyidi bogen Sa'd-ı Nurba'da, ansarlarının namıdan, Abu Bakr'ın halifeliğine itiraf kılıçligi, uzatını halife buluşligiye, ansarlardan birer kişi karşı emesliğine dalil bulardı. İnşallah keyingi dersimizde Abu Bakr Sıddık radıyallahu anh'ın halife bogenden keyingi mürtadlar bilen, dinden kaytken ahlılığı dalabına kıyken muamalaları ve bazı bir yüzgen ümmet üstteki işleri hakkında sohbet yutken bulamaz inşallah. Akulu kavli hada ve astagfirullah li ve lekum subhane rabbike rabbil izzetin masifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala khayri halki Muhammedin ve alihi ve ashabi ecmain bir rahmetke ya erhamer rahim Muhammedin ve alihi ve ashabi ecmain bir rahmetke ya erhamer rahim Muhammedin ve alihi ve ashabi ecmain bir rahmetke ya erhamer rahim Muhammedin ve alihi ve ashabi ecmain bir rahmetke Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluhu. Emmâ ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu'nun halife bugünden keyingi hayatları. Abu Bakr Siddiq raziyallahu anhu bana halife bulup saylanışlıgideki o kişinin etken sözleri, o kişi halifeliğinden kançalik özünü alıp kaçkenliği, lakin ümmetinin ortası da fitne bulmasındaki üçün halifelikini kabul kılgenliği etken sözlerini yuvahı bulgen bulduk. Abu Bakr Siddiq raziyallahu anhu halife buluşlugiden burun kendi insan bulgen bulsa, bu âli mensep o kişinin kalbini, içki dünyasını herkese özgürtirip koygen yok. Abu Bakr Siddiq raziyallahu anhu'nun kuyudagi halife bo'lgandan keyingi kunda qilgan ishini bittasini aytib o'tamiz. Shu bilan shu kishini qanday inson bo'lganligi, halife bo'lgunga qadar va halife bo'lgandan keyin bilib olamiz. Abu Bakr Siddiq raziyallahu anhu'ga butun qavm bay'at berdi, u zot halife bo'ldi. Ertasi kuni Abu Bakr tijorat bilan shug'ullanar edi, bo'yniga tijorat uchun olgan sotilish kerak bo'lgan mollarni ildida bozorga qarab yurib qoldi. Xalifa davlatning birinchi kishisi bo'yniga tijorat mollarini oldi, ildida bozorga qarab yurib qolganida sahobalardan Abu Bayda va Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhumalar yo'lini to'sib turib, "Ya xalifa Rasul, qayerga ketyapsiz?" "Ha, bozorga ketyapman. Ha, musulmonlarning amiri bo'lib turib bozorda nima qilasiz?" "Ha, bola chaqamni kimdir boqish kerak-ku" deganda, "Qayting. Qayting, sizga baytul moldan maosh belgilab beramiz." U kishini uyiga qaytib olib bordilar. Hamda kuniga ana shu bir qo'yni bir yarim qismi bo'lgan go'shtni va'da qilindi. Hamda 1 yillik 250 dinor maosh belgilanganda Abu Bakr bunga rozi bo'ldi. Ko'ringki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam faqironi hayot kechirgan edi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu o'zi ixtiyor qilib tijorat bilan shug'ullansa bundan bir necha barobar kattaroq bir boylikka dunyoga ega bo'lishi mumkin bo'la turib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlariga iqtido qildi.
Nabiy sallallohu alayhi va sallam madrasasining eng oliy talabasi Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bo'ladi. Abu Bakr xalifa bo'lishligi bilan u kishining boshiga juda bir og'ir imtihonlar, qiyin sinovlar keldi. Ularning birinchisi mana ahli ridda bo'ladigan bo'lsa, ularni to'g'ri yo'lga boshlaganidan keyin bu payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning qizlari Fatima onamiz keldi-da. Ya xalifatu Rasululloh, otamdan qolgan mulkni, yerni meni merosimga qilib bering deb talab qildi. Ali roziyallohu anhu ham bilaydi. Rasulullohdan qolgan merosni nima qilamiz degan ikki masalani biri musulmonlarga o'rbora bo'lganda hech kimda bu narsaga javob chiqmagan edi. Rasulullohni qayerga ko'mamiz degan savol tug'ilganda hech kim javob bermagan, faqat Abu Bakrda bor edi bu ilm. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nahnu ma'sharal anbiya la nuvarrat ma tarakna fa huwa sadaqatun degan hadis Abu Bakrdan rivoyat qilindi. Biz anbiyolar jamoatidan meros olinmaydi. Biror narsa qolgan bo'lsa, u narsa sadaqa qilinadi. Fatima onamiz Abu Bakrni mana shu aytgan so'zdan qattiq ranjidida bir necha vaqtgacha Abu Bakr bilan aloqasini uzib qo'ydi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu haq edi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning so'zlari bor edi. Lekin mana shu haq bo'lib turib Fatima onamiz norozi bo'lib ketganligiga xafa bo'lsa bo'laversin. Men sunnatga amal qildim deb turib shart kesib qo'ymadi-da. Fatima onamiz betob bo'lganlarida u zotni ziyorat qilgan Abu Bakr uylariga borib kirishlikka izn so'radi. Fatima onamiz Abu Bakrdan xafa bo'lib qoldi. Chunki Haybarda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ulush bo'lgan yerlari bor edi. Bu narsani payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning buyruqlariga, so'zlariga muvofiq Abu Bakr sadaqa qildirib yubordi. Abu Bakr haq. Lekin haq bo'lgan Abu Bakrdek kishi, musulmonlarning ustidagi rahbar bo'lgan kishini tutgan yo'lini ko'raylik. Ali roziyallohu anhu kirib, Abu Bakr sizni oldingizga kirishga ruxsat so'rayapti. Fatima onamiz kirgizishligimi xohlaysizmi deb so'radi. Ali ha deb javob berdi. Ruxsat berildi, kirdi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Fatima onamizga qarata, biz Makkada qancha mol dunyoyimiz, ahlimiz, oilamiz, qarindoshlarimizni tashlab kelgan bo'lsak hijrat qilib, biz faqat Allohning roziligi, payg'ambarning roziligi va ahli baytning roziligini istab kelganmiz. Sizlarning roziligingiz biz uchun juda bir oliy maqom. Lekin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana shunday bir hadislari bor deb hadisni aytib berganlarida Fatima onamiz rozi bo'ladilar. Biz haq bo'lgan o'rinda odamlar bilan qilayotgan muomalamizda mana Fatima onamizdek payg'ambarimizning qizidek ayol payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu hadislardan bexabar bo'lganligi uchun Abu Bakrdan xafa bo'ldi. Abu Bakr haqida, lekin munosabatda muomalani ko'rib qo'yaylik. Ukalar ba'zi bir sunnatlarni o'qib, ba'zi bir hadislarni bilsak, shuni atrofimizda tushunmayotgan odamlar bizga noto'g'ri muomala qilsa, men haqman. Xolasang ham shu, xolamasang ham shu. Bilganingni qil deb qo'pollik qilishlik musulmon kishiga umuman yarashmaydi. Haq bo'lgan Abu Bakr nohaq bo'lgan Fatima onamizga qilayotgan muomalasini lutf bilan, kamoli ehtirom, hurmat bilan muomala qiladi. Demak, Abu Bakrni sunnatiga ergashlikka payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan buyurar ekan, biz ham har qancha haq bo'laylik, odamlar bilan lutf bilan, muloyimlik bilan muomala qilishimiz kerak bo'ladi. Ikkita narsani o'qib o'rganmagan bo'lib turinglar, haligi ikkita narsani qo'limizga kalta qilib olamiz. Mani bilasanmi? Bilmaysan, sen gapirma. Meni oldimda jim tur. Mana shu narsa payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ko'rsatmalariga xilof bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vafot qildi. Makka fathidan keyin dinga top-top bo'lib kirgan arab qabilalari top-top bo'lib dindan chiqishni boshladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytgandilar, insonlar bu dinga top-top bo'lib kiradilar va sayahrujuna minhu afvaja, yana top-top bo'lib chiqadi degandilar. Makka fathida islom shavkati yuksaldi. Makka musulmonlarni qo'liga o'tganda arab qabilalari kelib iymon keltirdi. Lekin Rasulullohni vafot qilishligi bilan Muhammad o'ldi, endi dini ham tugaydi deb turib dindan qaytishni boshladi. Arab jazirasidagi hamma qabilalar dindan qaytdi. Faqat 3 ta shahar, Makka, Madina, Toif shahridan tashqari hamma qabilalar dindan qaytdi. Dindan qaytishlikning shakli har xil bo'ldi. Ulardan ba'zilarini islomni to'laligicha inkor qildi. Ba'zilari namoz o'qimaymiz dedi. Ba'zilari namoz o'qiymizu zakot bermaymiz deydi. Ularga qarshi Abu Bakr Siddiq roziyallohu qo'shin tortmoqchi bo'ldi.
Sahobalarning hammasi Abu Bakrning bu ra'yiga qarshi chiqishdi. Mana avvalgi darslarimizda aytib o'tdik, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam vafotidan 2 kun avval Usomat ibn Zaydni qo'shinini Rumga jihozlab jo'natgan edi. Madinadan bir necha mil uzoqlikka borganda Rasulullohning vafotini xabarini eshitdi, qo'shin qaytib keldi. Shunda sahobalar arablar, qabilalar dindan qaytganligini xabarini eshitgandan keyin ya xalifata Rasululloh Madinani himoyasiga Usomani qo'shini qolsin, tashqariga chiqarmang, deyishganida Abu Bakr juda bir achchiqlari kelib aytdiki, Allohga qasam, Rasululloh ko'targan bayroqni men tushirmayman dedi. Qo'shin chiqadi. Agar Madinaga hujum qilib, musulmon onalarining, Ummahatul mu'mininlarning oyog'iga itlar tashlansa chilagani, men o'zim urushaman ular bilan, lekin Usomani qo'shini chiqa tashqariga dedi. Ansorlardan ba'zilari agar qo'shin chiqadigan bo'lsa, sal bir yosh kattaroq kishini amir qilmaysizmi bu qo'shinga deganida yana achchiqlari qattiqroq bo'lib, Rasululloh tayinlagan amirni qaytardingizlarmi? Allohga qasam, Usoma ketadi amir bo'lib dedi. Madinani himoya qiladigan qo'shin chiqib ketdi. Lekin Abu Bakrning mana shu tutgan siyosati, mana shu tutgan qattiqligi musulmonlarning islomga foydasiga bo'ldi. Usoma qo'shin bilan Rumga qarab ketib borar ekan, yo'ldagi qabilalar Muhammad o'lgandan keyin ham shunday qo'shin chiqara olayotganlarni Madinada demak bundan ham katta quvvati bor dedi. Madinaga hujum qilishdi, qasd qilgan ba'zi qabilalar shashtidan qaytdi. Murtadlarga qarshi olib borayotgan siyosatida sahobalarning aksariyati Abu Bakrning fikriga qo'shilmadi. Fikr ikki xil bo'ldi. Abu Bakrning fikri murtadlarga qarshi qo'shin tortamiz. Boshqa sahobalarning fikri ular mayli zakot bermasa ham bir muhlat berib turaylik, bir qancha vaqt o'tsin, chunki bular islomga yangi kirgan, dinni tushunishmaydi, sekin-sekin mana shu o'rinda tarbiyalab olamiz degan ma'noda sahobalarning ro'yi ikkinchi tomonga o'tdi. Ular ana shu og'riq bo'lgan, nozik bo'lgan, jussasi unaqa katta bo'lmagan Abu Bakrning oldiga Umar ibn Xattobni kirgizishdi. Ey Rasulullohning xalifasi, axir Rasululloh men odamlar la ilaha illalloh deb namozni o'qib, zakotni bermagunlaricha ular bilan urushlikka buyurdim deganlar. Agar ular mana shu narsani qilsalar, mendan mollari va jonlarini omonda saqlaydi degan, qanday qilib shahodat kalimasini aytgan kishiga qarshi qo'shin tortamiz dedi. Shunda Umar ibn Xattob roziyallohu anhuni Abu Bakr shunday soqolini ushlab siltib tortadiki, Allohga qasam, namoz bilan zakotni o'rtasini ajratgan kishi bilan albatta jang qilaman dedi. Abu Bakr Umarga qarab turib, jabborun fil jahiliya, xavvorun fil islam. Jahiliyatda jabbor, kuchli bo'lgan, qaytmas bo'lgan Umar, islomga kelganda qo'rqoq, orqaga chekinib chiqib qolasanmi dedi. Allohga qasam ular bilan urushaman dedi. Usomani qo'shini g'alaba bilan qaytib keldi. Bir necha kun dam olganidan keyin Usomaning qo'shini Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bu qo'shinni 11 ta bayroq bilan jihozladi, dindan qaytgan qabilalarni qaytadan dinga qaytarishlik uchun. Usomaning qo'shini boshqa arab qabilalarini haddidan oshmasligiga sabab bo'ldi. Ulamolar aytadi, bu ummatning ustiga ikkita og'ir Rasululloh vafotdan keyin ikkita bir og'ir musibat kelgan. Bittasi shu, musulmon ummat shoshilib ketishlikda Abu Bakr ushlab qoldi bularni. Ikkinchisi Ahmad ibn Hanbal mavqifi. Qur'onni mahluq deysan deb zolim sultonlar azoblaganda Qur'on mahluq emas, Allohning kalomi deb azob orasida o'lib ketdi. Agar mahluq deb qo'yganida mahluq bir kun yaraladi, ma'lum muddat bo'ladi, keyin yo'q bo'lishi kerak. Qur'onning yo'q bo'lishiga sabab bo'ladi shu gap. Lekin Ahmad ibn Hanbalni tutgan mavqifi bilan Abu Bakrning mavqifi bu ummatni bir bo'lib turishiga sabab bo'ldi. Hozirgi kunda ham chiqib qolib shunga bir eslinglar. Qur'on eskidi, endi yangitdan yozish kerak deydigan. Bular kofir bo'ladi. Agar musulmonlikda da'vo qilayotgan bo'lsa ham, Qur'on eskimaydi. Inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafidun. Alloh taolo aytdi, biz Qur'onni nozil qildikmi? O'zimiz himoya qilib beramiz dedi. Qur'on eskiydi, Qur'on zamonga yaramay qoladi degan odam kofir bo'ladi. Chunki Qur'ondagi bitta oyatni inkor qilgan odam 6666 oyatni inkor qilgan bilan barobar bo'ladi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu zamonida qilingan ishlarning eng ulug'i bu Qur'on kitob suratiga kelib jamlanishligi. Yamoma kunida juda ko'p qorilarni shahid bo'lganligidan xabar topgan Umar ibn Xattob uzotning oldiga keldida, "Ya xalifata Rasululloh, Yamomada juda ko'p qorilar shahid bo'lishdi. Agar mana shunday janglarda qorilar shahid bo'la oladigan bo'lsa,
Qur'onni katta qismini yo'qotib qo'yamiz. Kitob suratiga keltirishlikka buyuring deb Hazrat Umar talab qildi. Faqat mana shu ishdagina Umar Abu Bakrdan o'tib ketgan bo'ladi, birodarlar. Bu talabida qattiq ilhoq qilib turganida Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu vahiy kotibi bo'lgan payg'ambarimizning sahobalaridan Zayd ibn Sobitni chaqirtirdi. Zayd ibn Sobit aytadi: "Abu Bakrning oldiga kelganimda u zotning oldida Umar ibn Xattob o'tirardi. Ey Zayd, Umar menga Qur'onni jamlashlik taklifini o'rtaga tashladi. Bu narsani qattiq talab qildi, to Alloh meni qalbimni ochdi. Mana shu narsani, Qur'on oyatlarini bir kitob suratiga jamlagin dedi. Mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam zamonida Qur'on kitob shakliga keltirilmagan edi. Daraxtlarni poslog'lariga, toshlarga, terilarga yoki suyaklarga yozib qo'yilardi. Zayd ibn Sobit vahiy kotibi bo'lganligidan Abu Bakrning mana shu buyrug'i u kishiga berildi. Zayd ibn Sobit aytadi: "Agar menga Qur'onni jamlashlikdan ko'ra bir tog'ni ko'chirib ikkinchi joyga ko'chirib qo'y deganida shu narsa menga osonroq bo'lar edi." Chunki buyuk omonat edi bu, Qur'on oyatlarini yig'ishlik. Zayd ibn Sobit roziyallohu anhu mana shu ishni uddasidan chiqdi va oyatlarni to'plar ekan ana shu xurmoni poslog'larga yozilgan, suyaklarga yozilgan, terilarga va insonlarning qalblarida bo'lgan oyatlarni Allohning kitobini kitob suratiga keltirdi. Oxirgi to'plagan oyati Tavba surasidagi 128-chi oyat edi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma'anittum. Mana shu oyatni jamlashlik bilan Qur'on mukammal holatiga keltirildi. Mana shu mushaf sharif Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuda turdi. U zot vafot qilganlaridan keyin Umar ibn Xattobni qo'lida turdi. So'ngra Hafsa onamizning qo'llariga o'tdi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu hukmdagi adolati. Abu Bakr mana qo'liga musulmonlar ichidagi eng katta mansab yetganiga qaramasdan haddidan oshgani yo'q. O'zgargani yo'q o'zining tabiatini. Madinadagi bir mahalladagi ba'zi bir miskin odamlarga borib, xalifa bo'lguncha xizmatini qilib turardi. Qo'ylarini sog'aradi, sutlarini chiqarib berardi, xizmat qilardi. 3 yil davom etdi xalifa bo'lgunga qadar. Xalifa bo'lganidan keyin ana shu mahallada yashaydigan qizlardan bittasi aytdiki, "Endi Abu Bakr xalifa bo'ldi. Endi kelib bizi xizmatimizni qilmaydi, bizga endi sutlarimizni sog'ib bermaydi" deb dedi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu xalifa kelib, "Unday demanglar" dedi. "Allohdan so'rayman, men qabul qilgan mana shu mas'uliyat avvalgi holatimni o'zgartirib qo'ymasin meni. Sutni yana sog'ib beradi. Ana shu qizchaga qarab turib, ko'pirtirib sog'ib beraymi yoki ko'pik qilib sog'ib beraymi" dedi. Kim birodarlar? Islom mamlakatdagi birinchi kishi. Chunki bularni amalga o'tirishligi ularni ichi bilan tashini o'zgartirgan emas. Chunki ular Muhammadiya madrasasining oliy talabalaridan bo'lgan edi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu xalifa bo'lguncha ikki ko'zi ojiz, amo bo'lgan bir kampir ayolning xizmatini qilardi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Madinani bir chekasida bir ko'zi ojiz ayol bor ekan, shuni xizmatini qilay deb borsam, uylari tozalangan, tartibga keltirilgan, ovqatlar pishirilgan holda topardim har borganimda. So'ngra shu ko'zi ojiz bo'lgan kampirdan, "Ha, bu ishlarni kim qiladi sizga?" deb so'raganimda, "Tanimayman. Bir kishi kelib har doim qilib ketadi, faloncha vaqtdan beri" dedi. Bir necha marta boradi Umar, uyni tartibga keltirilgan holda topadida, keyingi safar poylab turadi, qani kim kelar ekan deb. Poylab tursa, bu qorong'i kechada saharda kelib Abu Bakr Siddiq mana shu kampirning xizmatini qilib ketadigan bo'ladi. Kim birodarlar? Birinchi kishi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu hukm qilishlikda haqiqiy adolat bilan hukm qilgan kishi edi. U zotni oldiga bir ota bola keldi. Kelib bola aytayapti: "Otam mendan bor budimni talab qilyapti. Bola chaqamga sarf etadigan pulimni ham talab qilyapti" deganda otaga qarab turib Abu Bakr "Insof bilan oling" dedi. Shunda hali kishi, "Axir Rasululloh boshqacha hadis aytgan u. Otam mendan mol mulkimni so'rayapti" deganida, "Sen ham mol dunyoing ham otangniki demaganmidi" desa, "Ha, Rasululloh shunaqa deganida, faqat o'zingni nafaqang uchun kerak bo'ladigan pulni aytgan Rasululloh. O'zing yashashligi uchun nima kerak bo'lsa so'ramasdan olaver" degan. "Lekin bori burdini olib yo'q qilib yuborishingni aytmagan bu yerda" dedi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bir masalaga ro'baro bo'lsa,
o'zida mana shu masalaga javobni topa olmaydigan bo'lsa, sahobalardan so'rashlikdan hayo qilmasin. So'raydi, ularning maslahatiga quloq soladi, bilmagan narsasini birodarlar bilmadim deb aytgan. Ulamolar aytadi, kishini ilm o'rganishlikdan to'sadigan ikkita to'siq bor. Bir kishini olim bo'lishligidan ikkita narsa to'sadi. Bittasi hayo, ikkinchisi kibr. Hayo shuni ham so'rayman deb uyaladida, so'ramasdan ilmsiz holatda o'lib ketaveradi. Ikkinchisi kibr. Shuni ham so'rayman deydi. Shundan so'rayman deydi. Shundan so'rayman deydi. Shundan so'rashlikdan hayo qilmasdi. So'raydi, ularning maslahatiga quloq soladi, bilmagan narsasini birodarlar bilmadim deb aytgan. Ulamolar aytadi, kishini ilm o'rganishlikdan to'sadigan ikkita to'siq bor. Bir kishini olim bo'lishligidan ikkita narsa to'sadi. Bittasi hayo, ikkinchisi kibr. Hayo shuni ham so'rayman deb uyaladida, so'ramasdan ilmsiz holatda o'lib ketaveradi. Ikkinchisi kibr. Shuni ham so'rayman deydi. Shundan so'rayman deydi. Ibn Siriyin aytadi, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan keyin bu ummatning ichidagi eng afzal kishisi Abu Bakr va Umar o'zi bilmagan narsani bilmayman deyishlikdan hayo qilishmasdi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu musulmonlarni Baytul molini idora qilishligi. Baytul molni Abu Bakr Siddiq hech qanday qo'rqsiz qo'yardi. Qorovli bo'lmasdi. Qorovul qo'yib qo'ymaymizmi desa, qulib ilib qo'yganman deydi. Ya'ni davlatda boyligi turadigan xonaga qo'rqish qo'yganlar bilan Baytul molda hech narsa yo'qlar ekan. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu vafot qilganidan keyin Umar ibn al-Xattob va bir qancha sahobalar Baytul molda qancha pul qoldi ekan, bir qator atchotga olib qo'yaylik deb turib, haliga kirib sandiqni ochib qarashganda bir qancha sahobalar biror dinor ham biror dirham ham qolmagan bo'ladi. Madinaga kelgan boylikni Abu Bakrga o'lchab beradigan tarozibonni bo'ladi. Har kelgan tillani tortib qo'yadigan. Shundan chaqirib so'rashganida qancha kelganida Abu Bakrga mana shu 2 yildan oshiqroq muddatda deganda 200 ming dinor oltin kelganim deydi. Biror chaqasini, biror tinini qoldirmasdan musulmonlarni o'zlariga sarf qilgan bo'ldi. Chunki bular omonatdor edi. Bular omonatdor edi. Bir tiyinni yishmasdi ummatni puli. Umar ibn Xattob roziyallohu anhuning o'zidan keyin xalifa bo'lishligiga dalolat qilishlari. Abu Bakr ahli riddalarni o'rniga qaytardi. Shom va Iroq o'lkalari bir chekadan fath bo'lishni boshladi. Musulmonlarga dunyo oqib kela boshladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yahudlar bilan bo'lgan g'azovatlarda u kishiga zaharlangan go'shtni olib kelishadida, mana shu zaharlangan go'shtni yeb umrini oxirigacha mana shu zaharda ta'siridan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qiynalib o'tadi. Tabaqot ibn Sa'd keltiradi, Abu Bakr va Xoris ibn Kilda hadiya qilingan ovqatni yeyar ekan, bir qancha luqmani yegandan keyin Xoris ibn Kilda aytadiki, "Tashlang bu ovqatni. Bu zaharlangan ekan." Tashlashdi, lekin ichlariga bir qancha o'tdi. Bu kishi aytdiki, bu bir yildan keyin ta'sir qiladigan zaharga o'xshaydi. Bir yilda keyin bir kunda ikkalamiz o'lsak kerak dedi. Mana shu zahar Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni bir yildan keyin yiqitdi. Xoris ibn Kilda ham mana shu Abu Bakr vafot qilgan kunda vafot qiladi. Vafoti yaqin bo'lgan paytda o'zidan keyin bu ummatni tinchligi, birligi va mustahkam turishligiga harisligini ko'ringki, Abdurrahmon ibn Auf roziyallohu anhuni chaqirdi. Betob bo'lib yotar ekan amalga, mansabga hozir belgilanadigan vaqtda sahobalar bir-biri haqida gapirgan gapni eshitaylik. Abdurrahmon ibn Abi chaqirib turib, Umar haqida nima deysiz? Hamma tushunib turibdi o'zidan keyin xalifani belgilayotganligini. Abdurrahmon aytadiki, "Ey xalifato rasul, Umarni mendan ko'ra o'zingiz yaxshiroq bilasiz u. Shunday bo'lsa ham, Umar haqida nima deysiz?" Abdurrahmon javob beribdi-ki, "Ey Abu Bakr, siz so'ragandan ko'ra yaxshiroq odam dedi. Siz o'ylagandan ko'ra yaxshiroq odam dedi. So'ngra Usmon ibn Affonni chaqirdi. Umar haqida nima deysiz? Ya Alifato Rasul, ha Umarni mendan ko'ra yaxshiroq bilasiz-ku. Shunday bo'lsa ham ya Abdulloh." Usmon javob berib aytdi, "Alloh guvoh. Uni ichi tashidan ko'ra dedi afzalroq dedi. Biz ichimizda unda kishi yo'q. Sahobalarda juda ko'pchilik bilan maslahat qildi. Muhojir va ansorlar bilan bir-biri haqida yaxshi gapni gapirgan bo'lar. Usayd ibn Huzayr aytadi, u Alloh rozi bo'ladigan narsadan rozi bo'ladigan, Allohni g'azablantiradigan narsadan g'azablanadigan, ichi tashidan ham chiroyli bo'lgan kishi.
Bu ishni sizdan keyin uddaladigan yagona kishi Umar deb javob beradi. Bir-birlari haqida gapirayotgan gap. Amal o'rtaga tashlanyapti. Kim boshlig'i bo'ladi? Bular hammasi bitta kishini tavsiya qiladi. Mana shunday bir maslahatdan keyin Abu Bakr Siddiqni Umarga bo'lgan iymoni, e'tiqodi yana ham ziyoda bo'ladi. So'ngra ba'zi bir sahobalar Umarni xalifa bo'lishligidan xabar topib qolib, Abu Bakr betob bo'lib yotgan xonaga kirishdi-da. Ey Abu Bakr, Umarni qattiq qo'lligini, qattiqligini, shafqatsizligini bilib turib, bizni ustimizga xalifa qilib qo'yib ketib, Allohni oldi nima deb javob berasiz? Meni o'tkizib qo'yinglar dedi Abu Bakr. Yo'lab o'tkizib qo'yishdi. Alloh bilan meni qo'rqitasizlarmi? Allohni oldiga borganda nima deysan deb qo'rqitasizlarmi? Allohga qasam, Allohni oldiga borsam aytaman, Parvardigora, bu ummatga mendan keyin mana shu ishni eng zo'r uddalaydigan, ular ichidagi eng afzali, eng taqvodori, sen o'zing yaxshi ko'rgan bandang Umarni qo'yib keldim deyman. Meni shu narsadan qo'rqitasizlarmi dedi. So'ngra Abu Bakr mana shu o'rinda ey Usmon yozing dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu Abu Bakr Xalifatul Rasulni dunyo hovlisidan chiqib, oxirat ostonasida turgan holda aytgan oxirgi ahdi. Men o'zimdan keyin Umar ibn al-Xattobni xalifa bo'lishigini ixtiyor qildim. Unga itoat qilinglar, unga quloq solinglar. Agar yaxshi hukm qilsa, men u haqida o'ylagan yaxshi gumonim. Agar o'zgartirsa, g'aybni bilmayman. Kishi o'zini ishini qiyomatda javobini oladi. So'ngra kitobatni yozib bo'ldi, varaqni oldi. Usmon ibn Affonga chiqing musulmonlarga, Umarga bayat berishni ayting dedi. Usmon ibn Affon Abu Bakr hujrasidan chiqar ekan, Abu Bakr derazani oldiga keldi-da, "Ey insonlar," dedi, "hali haq o'qilgani yo'q hali. Ey insonlar, men sizlarga xalifani tayinladim. Rozi bo'lasizlarmi?" deganda hamma rozimiz deydi. Kimligini bilmadi hali hech kim. Shunda Ali turdi. Ali turdi. "Men noroziman," dedi. Umardan boshqasi yo'q noroziman dedi. Siz aytgan Umar xalifa bo'lasizlarga dedi. Ali ibn Abi Talib. Umardan boshqasi yo'q rozi emasmiz deydi. So'ngra Abu Bakr Siddiq Umar ibn Xattobni xoli holda o'zining oldiga chaqirdi, unga vasiyat qilishni boshladi. Ey Umar, Allohdan taqvo qilgin. Alloh taoloning faqat kunduzi qabul qiladigan amallari bor. Kechasi bu amallar qabul bo'lmaydi. Va faqat kechasi qabul bo'ladigan amallar bor, kunduzi qabul bo'lmaydi. Qiyomat kunida savobli amallari og'ir keladigan kishilar savobli amalni qilganligi bilan, haqqa itoat qilganligi bilan og'ir bo'ladi. Gunoh pallalari og'ir bo'lgan kishilar Allohga osiy bo'lganligi bilan, dunyoga berilib botilga itoat qilganligi bilan gunoh amallari og'ir bo'ladi. Alloh taolo jannatilarni zikr qilar ekan, ularda savobli amallar borligini aytgan. Alloh ularning xatolarini kechirib, darajalarini ko'taradi. Qo'rqaman, Alloh meni o'shulardan tashqarida qilib qo'ymasin. Kim bu kishi? Jannatni xohlagan 8 eshigidan kirasan degan kishi, yaxshilarni qatorida Alloh meni atama aytmay qo'ymasin deb qo'rqan. Alloh taolo jahannam ahlini zikr qilganda ularni gunohlari bilan aytgan. Qiyomatda savobli amallari qabul qilinmaydi. Qo'rqaman Allohdan, meni ismimi mana shu jahannam ahlilari qatorida aytib qo'ymasin. Ey Umar, bandada qo'rquv va umid sifati bo'lishi kerak. Allohning rahmatidan umid, azobidan bo'lgan qo'rquv. Ey Umar, Allohdan taqvo qilgin. Umar ibn Xattobga xos vasiyatlarni qiladi. Umar ibn Xattob bayat olgani chiqib ketar ekan, Abu Bakr qolib duo qiladi. Parvardigora, men ummat uchun faqat yaxshilikni xohladim. Ularning ustida fitna bo'lishini xohlamayman. Parvardigora, sen bilgan amallarni ustida amalga oshirdim. O'zimni ro'yim bilan ijtihod qildim. Ularning ichida eng kuchligi, eng afzalligini vali qildim. U musulmonlarga hidoyatiga haris bo'lgan kishi. Parvardigora, uni isloh qilgin. O'zining xulofoi roshidinlaringdan qilgin. So'ngra duo qilar ekan, Parvardigora, menga bergan narsalarning hammasini oqibati yaxshi bo'lsin va menga bergan yaxshi oqibati eng oxirgisi o'zingning roziliging bo'lsin. Parvardigor, rahmatingdan noumid qilma. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Umar ibn al-Xattobni xalifa qilib tanlagan paytda xato qilmagan edi. Ibn Mas'ud aytadi. 3 odam 3 o'rinda eng farosatli, fahmli kishilar bo'lgan edi. Ulardan birinchisi
Abu Bakr Umarni halifa qilib tanlaganda eng farosatli kishi bo'ldi. Ikkinchisi Musa payg'ambar Shuayb alayhisalomni qizlarini qo'yini sug'orib bergandan keyin Shuaybni oldiga borganda qizlardan bittasi "Ota, bu odamni xizmatga olaylik. Ishonchli, kuchli odam ekan" degan edi. Mana shu paytdagi shu qizlatgan so'zi eng farosatli odamni gapi bo'ldi. Hamda Yusuf alayhisalomni qulligida sotib olib kelib vazir ayoliga topshirib, "Bunga yaxshi muomala qilgin. Shoyat bizga foyda qilsa" deganda aytgan so'zi eng farosatli kishilardan bittasining so'zi bo'ldi. Abu Bakr Umarni xalifa qilib tanlar ekan adashmagan edi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu vafoti yaqin bo'lganda qizi Oyisha Siddiqiya roziyallohu anhoni chaqirdi. So'ngra quyidagilarni buyurdi. Abu Bakrning qiziga qilayotgan oxirgi vasiyat. "Ey qizim, bizni musulmonlarning ustiga rahbar qilib saylangan kundan boshlab oddiy ovqatdan va oddiy kiyimdan oshadigan biror chaqani olib yemaganmiz. Biz nima yegan bo'lsak, musulmonlarning molidan yeganmiz. Ko'p ham, oz ham mendan keyin qolgani yo'q. Faqat mendagi mana bu qora qul bor. Suv tashlik uchun ishlatadigan hachirimiz bor. Sutini sog'ib ichadigan tuyamiz bor. Hamda sut oqqanda ishlatadigan jomimiz, tog'oramiz bor. Hamda bitta mol ridoim bor, musulmonlarning molidan olingan. Qabilana elchilari kelganda ularni kutishlik uchun kiyib chiqardim. Mana shular musulmonlarning baytul molidan olingan. Men o'lganimdan keyin topshirib qo'ying, omonat yelkamda ketmasin" dedi. Biz o'zimizga ibrat uchun, namuna uchun bo'lgan kishilarni tanimaganligimizdan kimlarga taqlid qilib, kimlarga o'xshab yashayotganligimizni bir qarab qo'yadik. Mana birodarlar. Butun ummatda boyligi qo'lida bo'lgan kishi o'lgandan keyin qolayotgan arzimagan dunyo matohini yelkamda qolmasin, qiyomatda javob bermay baytul molga olib borib tashlab qo'ying dedi. Bu narsalarni vafotidan keyin Oyisha onamiz olib borib berar ekan dod deb yig'lab aytadiki, "Ey Abu Bakr, Alloh sizni rahmat qilsin. O'zingizdan keyin keladigan xalifalarni qiyin ahvolga tashlab ketyapsiz" dedi. "Yana sizdek qila olmaymiz biz" degan. Dunyoda olgan matosi shu bo'lgan ularni. Ularning suyukli payg'ambari sollallohu alayhi vasallam mana shunday faqron hayot kechirgan edi. Birodarlar, Rasululloh bilan Abu Bakrni zaharlagan dunyodan nimani umid qilishimiz kerak? O'lim kasali bilan yotar ekan, u zotning oldiga kelib turib, "Ya xalifatu Rasul, tabib chaqirmaylikmi sizga?" "Ha, tabib chaqirdik. Kelib ko'rib ketdi meni." "Nima dedi?" "Qola inni fa'alu lima yurid." "Xohlaganimni qilaverishim" aytdi. Yer yuzida yashab o'tgan payg'ambarlardan keyingi eng afzal bo'lgan insonni dunyodan ketadigan soat keldi. Agar inson bolasini do'tishligi mumkin bo'lganida Abu Bakrning do'stlari degan mana shu Abu Bakr ketyapti. Jannatning xohlagan 8 eshigidan kirish ixtiyori berilgan Abu Bakr ketyapti. Dunyoni hammasi qo'liga kelganda dunyoda nar qilib siz bilan bizga oliy namuna bo'lgan Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ketyapti. Parvardigora, umrimning eng yaxshi qismini oxirgi qismi qilgin. Parvardigora, oxiri yaxshi bo'lsin va eng yaxshi kunim senga ro'baro bo'ladigan kunim bo'lsin. Parvardigora, men sendan oqibat yaxshi bo'ladigan jamiki yaxshiliklarni so'rayman va menga bergan yaxshiliklarning ichidagi eng afzali sening roziliging bo'lsin va jannatdagi oliy darajalar bo'lsin. Vafot qilar ekan Oyisha onamizdan so'raydi, "Rasulullohni qanday kafallagansizlar?" "3 savob bilan mana shunday kafanlaylar. 2 savobni ustiga o'rab tayyorlagan paytda ustimdagi kiyimni yechib, 3-uncisiga qo'shinglar. Ha, bu eski ekan u" desa, "yangisiga tiriklar ko'proq muhtoj bo'ladi matohda. Meni eskisi bilan ko'moringlar" dedi. Uzot vafot qildilar. Uzotning xalifa bo'lishligi 2 yil va 3 oy va bir necha kunga yetdi. Va payg'ambari sallallohu alayhi vasallam vafot qilgandek 63 yoshlarida vafot qildi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu vafot qilganidan keyin Ali roziyallohu anhu xabar topdida tezlik bilan yetib kelib, eshigini oldida to'xtab turib, "Ey Abu Bakr, Alloh sizni rahmat qilsin. Siz Rasulullohning do'sti, ulfati hamda shodligi edingiz. Ishonchi, sirdoshi hamda samimiy maslahatdoshi edingiz. Islomga birinchi qadam qo'ygan o'zingiz edingiz. Allohga bo'lgan iymoningiz eng ixlosli, haqqoniy va sofdil bo'ldi. Allohga bo'lgan e'tiqodingiz shubhasiz chinakam, chuqur va juda mustahkam edi. Ey Abu Bakr, Allohni eng ko'p yaxshi ko'radigan siz edingiz. Alloh diniga eng buyuk hissa qo'shgan siz edingiz.
Rasululloh haqida ko'p qayg'urib, asrab avaylab ehtiyot qilgan ham o'zingiz, islom dini uchun eng xayrixoh, moyila va iltifotligi ham o'zingiz edingiz. Rasulullohga eng suyukli va munosib sifatlarga ko'proq bo'yiga bo'lgan sahoba ham siz edingiz. Darajangiz oliy, Rasulullohga yaqin va to'g'ri yo'l yurishda ham, itoat qilishda ham Rasulullohga o'xshaydigan kishi ham faqat o'zingiz. Rasululloh oldida sharafliroghi, hurmatliroghi ham siz edingiz. Ey Abu Bakr, Alloh sizni eng afzal mukofot bilan siylasin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ergashilarda tashlab ketgan Abu Bakr vafot qildi. Sahobalarga Rasulullohning vafotidan keyingi yetgan ikkinchi qattiq musibat Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning vafoti bo'ldi. Insonlar Rasulullohni yolg'onchi deganlarida siz tasdiq etdingiz. Siz Rasululloh uchun ko'z va quloq edingiz. Alloh sizni kitobida Siddiq deb nomladi. Siz Rasululloh bilan og'ir, mashaqqatli va qiyin kunlarda doim birga bo'ldingiz. Rasulullohdan keyin islomdagi xalifa siz bo'ldingiz. Hech bir kishi siz qodir bo'lgan ishga qodir bo'la olmaydi. Sahobalar madordan ketib, oyoqlari qaltirab yer titraganida siz sobit turdingiz. Rasululloh yo'lini lozim tutdingiz. Munofiq va yolg'onchilarga parvo qilmay haqqoniy xalifa bo'ldingiz. Musulmonlar sizning hukmingizda omonda bo'ldilar. Ey Abu Bakr, jismingiz zaif bo'lishiga qaramasdan dinda kuchli, kamtar va Alloh huzurida aziz va ulug' banda edingiz. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Alloh qazosiga rozimiz, ishimizni o'ziga topshiramiz. Allohga qasamki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin sizdek zot yer yuzida yashamaydi dedilar. Bu Ali roziyallohu anhuning Abu Bakr haqida aytgan so'zlari. Shunday qilib Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu 63 yoshida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning vafotidan keyin 2 yil, 3 oy va bir necha kunlardan keyin vafot qildi. O'zidan keyin bu ummatga Umar ibn Xattob roziyallohu anhuni xalifa qilib sayladi. Aqulu qawli hadha va astagfirullohu lakum subhan rabbika robbil izzati masifun va salamun alal mursalin alhamdulillahi robbil alamin mursalin alhamdulillahi robbil alamin mursalin Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.